Bugungi mavzuyimiz elektrika sohasida kim nima ish qiladi? Ismim Rustam. Institutda o'qigan ekansiz, maktabda fizika o'qimagan ekansiz. Yana bitta yomon tendensiya ketyapti hozir, afsuski. Bibliotekadan, kutubxonadan borib, defitsit kitoblarni olganman o'sha payt. Hali ham turibdi. Qaytarib olmaganmisiz? Qayt bermaganman. Yo'q joydan $200,000 tushgan. Yo'q joydan. Hozir ham shu narsa ish bermayapti. Hamma birdan pul topiladi unga. Tashashib bo'lsam yoqiladi. Loyiha maqsadi bilimli, mas'uliyatli va kuchli mutaxassislar muhitini shakllantirish. Mehmonlarimiz bu yerda pul evaziga emas, bilim va tajribasini boshqalar bilan bo'lishish uchun keladi. Bu loyiha ko'proq ustalarga, shogirdlarga va soha vakillariga yetib borishi uchun sahifamizga obuna bo'ling va videoga like bosib qo'llab-quvvatlang. Ustaxona, ilm bilan amaliyot bir joyda. Assalomu alaykum. Siz ustaxona loyihasini birinchi sonida tomosha qilyapsiz. Bu loyihamizda elektrik ustalarimiz, ustozlarimiz, ularning fikrlari hamda tajribalari haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuyimiz elektrika sohasida kim nima ish qiladi? Elektrik kim, energetik kim, injener, muhandis kim? Shu haqida bugun sizlarga qisqacha ma'lumot berishda davom etamiz. Xo'sh, bizani o'ng qo'limda ustoz Ulug'bek aka. O'zlarining YouTube'da bloglari bor. Sohada ancha yildan beri faoliyat yuritib keladilar. Tajribali elektrik energetik ustozimiz. Ancha shogirdlari bor. Ulug'bek aka, qisqacha o'z to'g'risida ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Ismim Ulug'bek. Shu elektrika sohasida ko'p yillik tajribaga ega muhandisman. Toshkent davlat texnika universitetini energetika fakultetini elektr tarmoqlari va tizimlari yo'nalishi bo'yicha oliy ma'lumotga egaman, diplomim bor. YouTube'da ham muntazam dars berib boraman. Hozir bir 400 tadan oshdi. Energiya tizim degan kanalning muallifiman. 50 ga yaqin shogirdlar, yana internet orqali shogirdlar ham anchagina yozib turishadi. Ijtimoiy tarmoqda. Shunaqa faoliyatimiz elektrika sohasida ancha yildan beri. Endi bugungi mehmonimiz Rustam aka, ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik Shitok.uz nomi bilan taniydi. Rustam aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. O'zim haqimda qisqacha tushuntirib beray. Qisqacha. Ismim Rustam. O'sha Instagramda Shitok.uz platformasida videolar qo'yib ma'lumotlar berib boraman. Asli men ham 2008-yil Toshkent davlat texnika universitetiga energetika fakultetiga energetika fakultetiga nima qilganman? O'qishga kirib, demak 2012-yil tugatganman. Shu 2008-yildan beri shu sohadaman, faoliyat yuritib kelaman. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqda faoliyatlarimizni qo'yib boramiz. Imkoniyat yetganicha ma'lumotlar berib boramiz. Avvalo biza loyihamizning nomini ustaxona deb nomlaganimizning sababi bu yerda faqat sizni oddiy podkast emas, oddiy suhbat emas, ya'ni bilimingiz, tajribangiz, ustozi bilimlari, tajribalari, fikrlari faqat shularni o'zini saqlab qolmasdan uni amaliyotga ham tatbiq qilish, ya'ni bizani ko'rib turayotgan yosh elektriklar bormi, energetiklar bormi, hammaga foydali ma'lumot yetkazish. Sizga savol endi elektr sohasida, ya'ni mana shunaqa loyiha kerakmi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, hozirgi kunda juda ham kerak ekan. Sabablari? Ijtimoiy tarmoqda. Ilgari ijtimoiy tarmoqlar yo'q edi, rivojlanmagan edi. Ijtimoiy tarmoq bilan 3 yildan beri men faoliyat olib borayotgan bo'lsam, videolarda, ayniqsa kommentariyalarda bironta bir mavzuni olib chiqadigan bo'lsak, masalan, elektrika sohasi bo'yicha yoki transformatormi, umuman kommunikatsiya apparatlar bo'yichami, juda ham ko'p savol ko'p. Ba'zi birlar juda ham oddiy narsani bilmaydiganlar bor yoki tushunmaydiganlar bor yoki bo'lmasam biladiganlar ham kuzatadi. O'sha kommentariyadan kelib chiqib, men imkon qadar shuni bilganimcha nimaga olib chiqaman. Endi bu sohani rivojlanishi ham shu savollardan kelib chiqadi deb o'ylayman-da. Mana shu ijtimoiy tarmoq ochilgandan keyin mutaxassislar, ayniqsa Ulug'bek ham, yana bir ikkita demak o'ziga yetuk mutaxassislar shu orqali ma'lumot berish kerak ekan. Maktabda misol uchun ko'pchilik unchalik o'qimagan bo'lishi mumkin.
institutda ham o'qimagan bo'lishi mumkin-da. Bitirganlar ko'p institut sohada. Misol uchun men Politexnik o'sha bitta institut tugatganmiz-da, oldinma ketin. Aytaylik, meni patogimda demak bir 80-90-100 taga yaqin bitta patogda bitirganmiz. Lekin o'shalarning ichida endi maqtanish emas, eng zo'ri men bilar ekan. Praktikam eng kattasi men ekanman, to'g'ri. Institutda o'qiganman demoqchisiz. Ha, o'qiganman. Institutda ham qoyillatib o'qimaganman. Mana shu sohani menga sababchi bo'lgan, endi payti keldi, aytishim kerak, ko'pchilik mana yozadi, qayerda bitirgansiz, nima ish qilgansiz, faoliyatingiz qanaqa deydi-da, shu vaqtdan foydalanib qisqacha beraman ma'lumot. Institutga 2008-yil kirganman. Toshkent davlat texnika universitetiga, energetik fakultetiga. Birinchi kurs paytimda o'ylab yurgan gapimga qarang. Elektr toki nimadan olinadi? Suvdan. Ya'ni simni ovora suvga tiqib qo'ysa, qadar chuqurroq tashab qo'ysa, shunaqa tasavvurda yurganman, to'g'risi kirgunimcha. Ko'pchilikda bo'lgan bu. Bo'lganmi shunaqa? Meni ham yoshligimda hozirgacha o'ylab yuradiganlar bo'lsa kerak. kattalar suvdan deb aytishardi-da, yosh kattalar. Men ham o'ylardim shu chuqurroq deb o'ylardim. Tagiga tiqsa, Pastda bir gap bo'lsa kerak, ya'ni daryoni o'zanlarida deb o'ylardim. Men ancha yosh paytim. tasavvur bo'lmagan-da. Institutda o'qigan ekansiz, maktabda fizika o'qimagan ekansiz. Fizika o'qiganmiz, lekin tok ishlab chiqarish bo'yicha anaqa bo'lmagan ma'lumot. Men endi domlar aybdor qilmayman, lekin o'zim o'qimagan bo'lsam kerak. Realnisi shu. Hamma qatori. O'sha nimada bitta domla kirib, endi birinchi spets fanlar o'sha ikkinchi kursdan kiriladi-da, qo'shiladi. O'shanda aytganki, savol berganmiz. Tok suvdan olinadimi desa, birinchi kulgan. Xotin o'g'lidan hozir kulamiz, kulganda shunaqa qilib. Keyin tushuntirgan, suvdan olinadi, endi u boshqacha ma'noda deyilganda, suvni boyadagi qozonga solib, bu qozon bu hosil qilib, turbinalar aylantirib, generator ishlab chiqaradi deb, keyin sal tushuncha bergan bizga. Xo'p, Rustam aka, endi asosiy savollarga sal o'tadigan bo'lsak, umuman olganda elektrik kim? U nimani bilishi kerak? Nimalarni hayotga tatbiq qila olishi kerak? Sizning tasavvuringizda. Mana tasavvurimda. Sizning nazaringizda elektrik kim? Men o'zim fikrimni bayon qilaman hozir. Elektrik degani ma'lumot nazarda tutilmaydi. Ma'lumot nazarda tutilmaydi. Ma'lumoti nazarda tutilmaydi. Ma'lumot, ya'ni qandaydir bir oliygohni tamomlagan yoki nimadir tamomlagan deb nazarda tutilmaydi. Sababi o'zimning faoliyatimdan kelib chiqib men tushuntiraman, shu shablon men uchun. Endi bu meni gapirgan gapim hammaga taalluqli degani emas. Institutda o'qib yurgan paytimda o'qib yurganlar bor, lekin elektrikaga eharga tushunmaydi. Hali Institut bitirgan. Diplomiga injener deb yozib bergan. Katta qilib. Mazalanda. Lekin o'sha rozetkada 220 voltni qanday tekshirishni men bilmasdim. Tester nimaligini bilmasdim. Faza nima, nol nimani bilmasdim. Institut o'qib birinchi kursman. Ikkinchi kursman deyli, bilmasdim. Endi shu narsalar qiziq bo'lganidan men bitta elektrik topib shogird tushganman. O'qib yurgan paytimda. institut o'qiyotgan paytingizda. Ha, bitta kursdoshim men shu anaqa qilgan, o'rtoq yur degan, shuni biz o'rganaylik, simma-simga ulashchi. Kvadrat metr millimetr kvadratku qalinliklari simma, secheniyasi. Ana o'shalarni qanaqa ulanadi? Ani uylarda mana elektriklar korobka qilib yig'ishadi-ku, o'shalar qanaqa ulanadi, qiziq edi-da. Institutda unaqa narsalar o'tilmaydi. Institutda faqat muhandislik. Ya'ni shu sohani demak muhandis nigohi bilan qaraladigan temalar ko'tariladi. Institutda u simma-simga ulashni o'rgatmaydi institutda. Buni fikrimni Ya'ni ulug'lagan tasvirda. elektriklikni institut o'rgatmaydi. Yo'q, o'rgatmaydi bunaqa Endi narsa. bo'le globalroq anaqada u. Taktikasi ham bo'le energetik tomondan qaraydi sohaga. Bunaqa Nazariy bor, amaliy yo'q. o'zi yo amaliy ham qildiradi. O'zi yondashuv universitetda o'zining nomiga ko'ra, endi oliy ta'lim muassasasi bo'lgandan keyin globalroqda, unaqa Xuddi shunday. rozetkani balandligi, skrutka ularni o'qitmaydi-da. Xuddi shunaqa. O'sha faoliyatimda o'sha shogird tushganman. Mana Navoiy ko'chada Malika bo'lardi. Nima Navoiy ko'cha bo'lardi. Telefon, texnik sotilgan. Telefonchilar. Ana o'sha joyda o'shani orqasi jarli bo'lardi. Hozir endi Toshkent City tushdi joyiga. O'sha yerda birinchi 2011-12 yil oq anaqa domla tushdi. Bir 7 ta 8 ta. Ana o'sha joyda 3-chisini, nariyoqdan kelganda 3-chisini
Bir Navoiylik Farruh degan bola menga ustozlik qilgan. Endi men kontaktim yo'q bo'lib ketdi. O'sha bola menga o'rgatgan. O'zim tengi bola edi. Institutda o'qimagan, lekin montajni shu yorib borardigan edi. O'sha Ya'ni- paytda uskabilni monolit mis kabilni ishlatganmiz, oq bo'lardi. Ya'ni birinchi ustozingiz. Da, birinchi elektrik Amaliyot montajdan, o'rgatgan. montajdan, ha, xuddi shunday. Montaj, hozir elektrikli montaj qilishyapti, mana Yevro montajda men hayron bo'laman-da, shu Yevro, rossiyskiy, sovetskiy bir narsalar degan nomlari bor ekan buni. Men ham haligacha разбираться qilaman, yevrosi nima ekan deb. Yevro montaj. Men ham shuni tushunmadim-da, endi buni ko'pchilik hali savol qilib qo'ysam kommentariyada yozadi, Yevro montaj nima, ispanskiy montaj nima. Soha vakillari tushunmagandan keyin oddiy xalq umuman tushunmaydi bu narsani. O'shani mana shundan foydalanib, tarmoqdan foydalanib bir belgilab tushuncha hosil qilib ketish kerak-da. Mana biz yoshligimizda yurganmiz. Suvdan olinar ekan tok debda, masalan. Simni tiqib qo'ysak tok chiqar ekan uyga deb. O'sha ustozlarim shu bo'lgan. Montaj qilganmiz, o'sha 3-nimasini polni montaj qilib chiqqanmiz. Korobka yig'ishcha ana o'sha yerda men tushunganman. Praktikani parallelni boshlab yaxshi qilibsiz-da va bir-birini quvvatlaydi-da bular. Qiziqqanman-da, qiziqish bo'lgan. Teoriyani quruq o'zi bilan ham qiyinroq-da, mohiyatiga yetib borish. Qo'lda chusut qilganga yetmaydi. Parallelni boshlab yaxshi qilibsiz. Mana shu naqa paytda ko'p anaqa savollar ham ko'tarilib qoladi. Teoriya muhimmi, praktika muhimmi? Ya'ni tajriba muhimmi yoki boyagi teoriya muhimmi deydi. Meni fikrim, mana shu ish faoliyatim davomida men ikkalasini bog'lay olganman. Agarda teoriya bilan praktikani, tajribani bog'lay olmagan elektrik bo'lsa yoki muhandis bo'lsa, men uni yetuk mutaxassis hisoblamayman. Bu meni shablonim. Sizni fikringiz. Meni fikrim. Yo, bu teoriya umuman boshqacha-da, yo, praktika umuman boshqacha deydigan mana shu mutaxassis bo'lsa, men uni to'liq yaxshi mutaxassis deb hisoblamayman. Bu fikrimga juda ko'pchilik qarshi chiqishi mumkin. Lekin men faoliyatimda shu narsani o'tkazganman. Ya'ni institut tamomlaganman. Oliygoh tugatgandan keyin Toshkent davlat demak Toshkent elektr tarmoqlari korxonasiga kirganman. Ya'ni podstansiya, NIM stansiyalar xizmati bo'lardi. Butun Toshkent shahrida o'sha elektromontor tezkor chiqish brigadasiga montor ishga kirganman. OVB. OVB deydi. Operativniy vyuzni brigada. Ruscha gapirsak ruschani tushunmaydiganlar ham bor ekan. Endi o'zbekcha laqchada gapirmasam tushunmas ekan. O'sha endi OVBda yurganlar, meni ko'rib turganlar, kuzatayotganlar, hamkasblarim, birga ishlagan ustozlarim biladi. Ana o'shanda men teoriyani bilardim-da, lekin podstansiyaga kirganman, birinchi eslayman-da. Transformator desa tasavvurimda boshqa narsa bo'lgan. Ancha kichkina. Lekin hayotda shunda podstansiyaga kirganimda katta bir nimalar bo'lgan, ichida 15 tonna, 20 tonnalar moyi bor. Razinitlari ko'rmaganman hayotimda. Va aytganimdek o'qib yurgan paytimda shogird tushganman, elektromontajni qilib yurganman-da, lekin transformator, razinitlar, reaktorlar, portallar bo'lmasam, o'shalarni ichiga kirib, ko'zim bilan ko'rib lol qolganman. Kitoblarda endi rasmlarda mayda-mayda bo'ladi, kichkina bo'ladi. Tasavvur endi shu rasmdagi bo'lganda, hayotda realda ko'rganimda keyin qiziqishim yana ham oshib ketgan, to'g'risi. Ishonsangiz, institutda endi men o'zimni sohalar o'sha mana shu spets maxsus fanni yaxshiroq o'qigan bo'lsam, davlat ishga kirganimda uyga kelmasdan deyarli kechasi qolib, sxemalar chizib, institutda maktabda unaqa kuchli o'qimaganman-da, qiziqib ruschani o'zim tushunmas edim yaxshi. Rus kitoblarini olib o'qib, ruschaga uncha-muncha tushunadigan bo'lib qoldim. Shunaqa faoliyatimda shunaqa narsalar bo'lgan. Qiziqib, hozirgacha qiziqaman. Nima deydi? Qiziq ochilmagan qirlar juda ham ko'p bu sohani. Juda ham ko'p. Izlanishdamiz hozircha. Xo'p, elektrik nimalarni bilish kerak? Eng optimal qisqa variantida. Elektrik deylik, mana montajnik deylik. Montaj qiladi. Instrumentlarni bilsin. Instrumentlar. Kuchlanish va tokni ajrata olsin. Kuchlanish tok. Kuchlanish va tokni. Напряжение va tok deymiz-ku. Shuni ajrata olsin. Keyin demak kabellari hozir. Kabel deydi, sim deydi. Shuni ham o'zi farqi bor, yer bilan osmonchada. Kabelni ham sim deb gapirishadi ko'pchilik. To'g'rimi, Ulug'bek aka, siz nima deysiz shu fikrga? O'sha nimani o'shalarni farqlarini, sechinalarini, qancha kilovat ko'taradi, nagruzka ko'taradi,
qaysi kabel qaysi joyda ishlatilishi kerak. Elektrika umuman montajida qilinadigan ichidagi qisqa mana shu narsalarni aniq, tiniq praktikada qo'llay olgan odamni men elektrik deyman. Ulug'bek, siz nima fikr bildirasiz? Mayli, Endi katta energetik emas, muhandis emas, Rustam akam aytganlaridek montajda yurgan boshlang'ich elektriklar. elektromontor. Elektromontajning hozirgi kunda mayli deylik, montajga yurgan bolalar. Endi ular avvalo mas'uliyatli bo'lish kerak. Bu Mas'uliyat. eng asoslarning asosi. Mas'uliyat, o'zini rahbariga hurmat bo'lish kerak. Texnik tomonga kelsa, Rustam aka aytganlaridek, yana shu tok bilan kuchlanishi hozirgacha ham razberatsiya qilmaydi-da ko'pchilik. Tortishuvda. Haligacha. Ha, shunday. Tok oshib ketdi, tokka suyanib gapiradi-da, o'zi kuchlanish oshib ketadi o'zi. Kuchlanish birlamchi o'zi. Tok uni mahsuli. Uni qanaqa bo'lishini kuchlanish bilan qarshilik hal qilib beradi-da. U meva u, lekin nimadan shu yaxshi tasavvur qilmagandan, tushunmagandan. Tokka kuchlanish yaxshi tasavvur qilib olgan bo'lish kerak. Va albatta shu o'zini davomi, yo'lini, tokka yo'li nima? Provodlar, kabellar. O'tkazgichlar. Shularni juda yaxshi tasavvuri bo'lish kerak. Nimaga o'zi, nimaga qarab tanlanadi, uzunlik nima daxli bor? Alyumin bilan missi nima farqi bor? Secheni jadvaldan foydalanish. Shularni bilish kerak. Shuni bilish kerak. Xo'p, endi bugun bozorda eng ko'p uchraydigan elektriklarimizning xatolari. Eng ko'p ko'rganlaringiz. Eng ko'pi takror hali ham davom etadigani, men deyarli har bir obyektga borganda aytaman. Avtomatda kabelga nominaliga moslanmaganligi. Noto'g'ri tanlanishi. Asosan hozirgi kunda yong'inlar ham shundan kelib chiqadi. Boshqa sababini men ikkinchi sabablar boshqalar. Asosan nominallar tanlanmagan. Shuning uchun elektrik kim deganda, qanaqa bo'lish kerak deganda nominallarni to'g'ri tanlay olgan bo'lish kerak. Eng kamida. Eng muhimi ham shu o'zi. To'g'rimi? Agarda aytaylik, bizda manaqa tushuncha borda, kichkina kabel qo'yib qo'yadi, avtomat otib yuboradi. Avtomat otishini boyaga ortish yuklan bo'lsa otib yuboradi deylik. Shuni kattarog'ini qo'yib qo'ydi, baquvvat bo'ladi, otmaydi deydi. Yaxshi turadi deydi. Lekin o'ylamaydiki bu o'tkazgich uni ko'tarmayotganini. Endi bu narsa ko'pchilik xalq orasida yuradi. Avtomat tashlavyapti desa, elektrikning yaxshi emas ekan. Noto'g'ri tanlab ketibdi, noto'g'ri qilib ketibdi. Aslida avtomat tashlashi bu elektrikka to'g'ri himoya vositasini tanlaganini bilishidi, to'g'rimi? To'g'ri tanlay olganda. Agar noto'g'ri tanlaganida kabel sechenasiga oshiqcha yuklama berib yubordi, siz aytganingizdek avtomat o'chib qoldi. Shu narsani to'g'ri hisoblab qo'yib ketdi, u to'g'ri ishladi. Avtomat tashladi, demak elektrik to'g'ri yo'nalishda. Agar avtomat boya aytganingizdek tashlaydigan bo'lsa, endi zavodskoy brak deymiz-ku. Defekt bor. Zavodskoy defekt. 100 tadan bitta, 100 tadan ikkita chiqadi. U tabiiy almashib ketadi, birdaniga bilinadi. To'g'ri qo'ygan bo'lsa, tashlab yuboradigan bo'lsa, mana shu aytmoqchi bo'lganim bu ijtimoiy tarmoqning foydali tomonlarida umuman tokka tushunmaydigan, tok elektrik sohasi bo'yicha tushunchaga ega bo'lmagan, qo'pol qilib aytsak, ilgari elektriklarni bir yomon bir majoziy anaqada bu qiyoslash. Bir barmotoqa deb tushunishganda. To'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. Bir 30-40 yil, 50 yillar oldin o'sha elektriklar asosan rus millatiga mansub bo'lgan, masalan, o'sha yarimtani bersa, ichib shu ishni qilib ketavergan yoki to'ylarda eska hovlilarda bo'lardi. Lampochkalarni qo'yib, 300 ta lampochkalarni, 500 ta lampochkalarni qo'yib, tez-tez ulab, izolentaga o'rab bo'ldi, yoqib yuborib ketilardi. Endi mana shu nimadan foydalanib, elektrika, energetika tizimi, energetika sohasi bu juda katta. Globalniy katta tema o'zi, mavzu. Energetikasiz razvitiya to'xtaydi. Men bu aniq aytaman. Mana o'zimiz boshimizdan 3-4 yil oldin mana lockdown bo'ldi. Blackout deydimi? Tilim ham kelishmayapti, to'g'risi. Xullas, bagajeniya bo'ldi, bizning tilimizda aytganda. O'chdi hamma. O'chdi. Hamma narsa to'xtadi. Birinchi bo'lib nima bo'ldi? Vodokanal, suv ketdi. Nasoslar hammasi kanalizatsiya, ichimlik suvi. Bu juda tasavvur qilib bo'lmaydigan holatda. Kundan kunga bu sohani, masalan, boya aytganingizdek, sun'iy intellekt buni qilib bera olmaydi bizga bu ishlarni. Aynan energetika tizimini sun'iy intellekt qanaqadir
videolar qilib berishi mumkin, chiroyli bir portlashlarni nimalar qilib berish mumkin, lekin asli ish qilib qilib bera olmaydi. Inson aralashuvisiz iloji yo'q. Inson bo'lmasa, ya'ni mutaxassis bo'lmasa bo'lmaydi. Mana bu qat'iy gap-da bu. O'shaning uchun mana shu ijtimoiy tarmoqda ommani tasavvurni biz rivojlantirishimiz kerak, tushuntirib berishimiz kerak, oddiyroq tilda. Qiyinlashtirgan formulalardan emasda, osonroq qilib tushuntirib, kerak bo'lsa o'shalarning orasidan bizda hozir mana shu soha bo'yicha mutaxassis ekan bilsangiz, kamayib ketdi juda ham, qiziqish pasayib ketdi. Qiziqishni uyg'otish kerak. Men videolarni aynan shu joyga urg'u beraman-da, ya'ni jaydari til deydi-yu. Nega kamayib ketdi deb o'ylaysiz? Qiziqish yo'q-da. Qiziqish yo'q. Boyaga to'k kursa odam o'ladi degan bir anaqa kuchayib ketgan odamda tasavvur, to'kka yaqinlashma. To'k biron o'lib ketishi mumkin deydi. Ko'p nimalar bilan gaplashaman-da, oila bilan farzandlarini olib keladi. Ular bilan gaplashsam mana shunaqa narsalarni aytadi-da, ya'ni bir to'g'ri, endi to'k qo'rqish kerak. Normal odam, jismonan sog'lom odam qo'rqish kerak. Birinchi biz ishga kirayotganimizda savol bering, to'kdan qo'rqasanmi yo'qmi desa, o'ylanib qolganman, nega bunaqa savol berdi deganman. Masalan, menga shunaqa savol berishgan. Senga 3 kun vaqt. O'ylab ko'ring. Ota-onang bilan gaplashib kelgan, so'rab kelgan. To'kdan qo'rqasanmi yo'qmi? Bu sohaga kirding, to'kka tushib jarohat olishi mumkin, travma olishi mumkin, nobud bo'lishi mumkin degan. Ana o'shuning uchun bu narsani yoritib berish kerak, qiziqish uyg'otish kerak. Agarda qoidalarga rioya qilmasa shu holatga tushadi. Har qanday sohada qoidalar bor. Ya'ni bizda texnika xavfsizligi deydi, TB deydi. Texnika xavfsizligi qoidalari kiritilgan. Masalan, KAMAZ haydayotganda ham, ekskavator haydayotganda ham yoki umuman boshqa nimada ham hamma narsada texnik xavfsizligi bor. Masalan, shaxtyorlar xato qilmaydi deysizmi? Xato qiladi. Tog'ni ichi teshib kirib ketadi. Qo'ygan ustunlarini mustahkam qilmasa, o'sha qoidalar bo'yicha qilinmasa, nechtasini bosib qo'ygan, tarixda bo'lgan-ku. Bizda endi to'kka rangi yo'q, ovozi yo'q, hidi yo'q, ko'ra olmaymiz ko'z bilan. Gaz bo'lsa ekan, hid chiqdi, qara, aytib teshildi deymiz. O'shuning uchun men o'ylayman, asosan men urg'u beraman, qiziqish berishim kerak videolarimda. Keyin mana shuni oqibatida men dayrektni juda ko'pchilik yozadi. Shogirdlik olasizmi, shogirdlik olasizmi, shogirdlik olasizmi? 95% shu savol. O'shuning uchun qiziqish uyg'otadigan videolarni qilish kerak. Qiziqish uyg'otishda hozirgi kunda men bitta narsani urg'u berib ketaman, faqat pulga taqash kerak emas-da. Ayrimlar chiqib mana buncha pul topdim, mashina oldim, uy oldim, balo qildim, bir narsalar qildim deydi. U nafs orqasidan yugurish deb o'ylayman. Men endi o'zimni nimamdan kelib chiqib gapiraman-da. Qiziqish deganda sohani rivojlanishi. Bizni masalan qadriyatimizga taqaladi bu narsa baribir. Ota-bobolarimiz kim bo'lgan? Masalan, palonchi, Beruniy, Buxoriy deb ko'ksimizni urib gapiramiz, lekin shularga bir qanaqadir izidan boramizmi, yo'qmi shular? Yo'q. Men bir ovozdan ha deya olmayman-da. Ha deya olmayman. Ilmni ushlash kerak, qidirish kerak, yurish kerak, qiziqish kerak. Hech bo'lmaganda boya aytganda elektrik kuchlanish bilan tokni ajratib olsa ham shu katta gap. Uning uchun to'g'ri ustoz tanlash ham juda ham Xuddi shunday silsila. katta rol o'ynaydi. Xuddi shunday. Ulug'bek aka bu borada o'zlarining YouTube kanallarida anchadan qancha shogirdlari bor. Ancha foydali ma'lumotlar berib boryaptilar. Ulug'bek aka YouTube kanalingizdagi shogirdlaringiz ularga berayotgan ma'lumotlaringiz shogirdlaringiz tomonidan kelayotgan qiziqarli savollar shu haqida nazardan to'xtalib o'tsangiz. Savollar qaysi ma'noda endi? Menda xudoga shukr negativ kamroq. Sizda bormi deyman? Toshotdilar hozir. Negativ eng kattasi menda. Negativ kam, lekin umumiy kommentlardan bilasizda ahvolni baribir. Ana savoldan ma'lum o'zi deydi-yu. Hali bor, lekin ancha ko'tarish kerak, ya'ni bilimsizlik shunaqalar bor. Savoldan bilinib qoladi-da. Yosh avlodni bilimni ancha ko'tarish kerak. Ha. Shu endi yana bitta yomon tendensiya ketyapti hozir, afsuski. Mana sun'iy intellekt dedik. Yaxshi instrument o'zi. To'g'ri foydalansa, o'zim ham ko'p foydalanaman. ChatGPT, Gemini deydi. Grok degani chiqdi. Lekin hozir yoshlarning orasida shunaqa tendensiya ketib qoldiki, ular go'yoki ustoz topib oldi-da hamma. O'shanga tirik ustozlarning qadri biroz pasaydi endi. Tabiiyki. Qarasa hammasi yozyapti, chiqarib beryapti.
cho'nchagida yonida yuribdi-da. 24 ustozi. soat. Ha, 24. Ustozi Onlayn yordam. qilyaptilar ekan. Yakshanba bezovta qilmaydi, gap eshitish yo'q, urushib bermaydi bu. Ko'yniga qarab gapiradi. Sun'iy intellekt. Shuning uchun ham o'ylayman, sal bu tendensiyani yaxshi deb hisoblamayman. Chunki u halicha mukammal ham bo'lmadi va hammaga har xil javob berishidan ma'lum o'zi. Uni hali ancha kamchiligi borligi, uni xolis emasligi. 10 ta odam savol yozsa bir xil, 10 xil beradi javob. To'g'ri javob bitta bo'lmaydimi? 10 ta bo'lmaydi-yu. Ya'niki bizani sohada hali siz o'ylaganchalik zo'r darajaga yetishmagan. Yo'q, biz nafaqat bizani. Asosan savolni o'ziga qarab javob shakllantiradi u. Uni yaxshi javob olish uchun Yaxshi savol berish kerak. gрамотный berish kerak. O'zi u shogirdlarga emas-da. Uje ancha xabari bor odamlarga aslida. Hamma sohada ham. U medik bo'lsin, mexanik bo'lsin. Lekin bizani yoshlar hozir o'shani bo'ldi mana deb turib shuni birga bir qabul qilib ko'p xatoliklar bo'lyapti, ko'p uzoqroq darslarni ko'rishmayapti mana. Kam baribir prosmotr. Tez o'tkazib yuborsada. Uzoq Instagram muddatli Reels ko'p. darslarda prosmotr kamda. 1 sekundda miyaga joylansa bo'ldi. Biroz shunaqa tendensiyalar bor. Shunaqa Oson, tez narsaga o'rganib ketdi-da yoshlar. Shunaqa. Qiziqish deyarli pasayib ketdi. Men bu aytganim shu qiziqishda, qiziqtirish qiyin bo'lyapti-da. Meni bu nimaga yana ham qiziqishimda bitta Ortiqov degan bir domlamiz bo'lardi. Institutda o'qigansiz, endi sizlar davrida kuchliroq bo'lgan bo'lsa kerak, bizani 2008, 2009 masalan kirgan bo'lsak, o'qimaydiganlar bo'ladi-da, baribir. Shu orqada o'tirilardi. Darsga kirilardi, baribir shu sessiyada shu qo'yib qo'ysa bo'ldi deyilardi. Shunaqa demak, sostavda men o'tiribman, ya dars boshlangan. Domla shu kuyib pishib, gapirib, shunaqa nima qilib yotibdi-da. Qanaqadir shu nigohim ketdi-da, ozgina kuzatdim. Endi bu degan darsda bemalol biz gaplashib o'tirmaganmiz, e'tibor qilmaganmiz, qiziqish bo'lmagan. Tezroq shu 80 minut o'tsa-yu biz ketsak derdik. Ketsangiz. Ha. O'shanda qiziqqanman-da, bashinni kranni yuk ko'tarishini kuch momenti, qancha ko'tarish kerak, qancha uzoqlik cho'ziladi. Demak, o'shalarning hisob-kitobini qiziqadiganlar birinchi qatorga o'tirib olgan, o'shalarga tushuntirib dars bo'yotdi xullas. Keyin men ham qaradim, vнимание ham qaratdim-da. Keyin yana ham menda anaqa kuchaydi. Qiziqish. Ha. Bibliotekadan, kutubxonadan borib, ana defitsit kitoblarni olganman o'sha paytda. Hali ham turibdi. Qaytarib bermaganmisiz? Qaytib bermaganman. To'g'risi borganman-da bergim kelmagan, juda sanoqli bo'lgan. Kitob qidirib o'tuvimizda kitoblar topildi. Ya uni bir ikki marta ko'rsatdim. Rassa haligacha yozsa o'zbek tilida. Birinchi o'zbek tilida bo'lsa kerak, 94-yil chiqqan. S. Karimov avtori. O'shalar yozishgan, turibdi menda. Endi buni ko'rsa endi qaytarib olib bersa kerak. Lekin borib, misol uchun sotilardi, pulini to'laganman o'sha paytda. Bitta yaxshigina summa to'lab, shuni menga beringlar deb nima qilganman. O'shani xudo xolasa endi bir nasrga boshqa tamda chiqarib, qanaqadir qilib so'raganlarga bermoqchiman. Endi ruscha ma'lumoti bizda asosan. Bizda asosan ruscha ma'lumot bo'lganda, men o'zim qiynalganman ruschada. Bir marta emas, 10 marta o'qiganman, pirvod qilganman, lug'atlarga qaraydim. Hozirgi ChatGPT yo'q. Keyin bo'lib ayrim texnik terminlarni tarjima qilsangiz ma'nosi o'zgarib ketadi. So'zlarimda ham boyaga ruscha gapirib yuborsam, yozib qolishadi. O'zbekcha yozing, o'zbekcha gapiring. Nima degani u? Ketdi u. Tema boshqa, lug'at boshqa bo'lib ketadi. Bizning sohada o'zicha o'girish qiyin-da ba'zi terminlarni. O'girsangiz bir quloqqa boshqacha eshitadi. Qanaqa o'girish mumkin masalan? Xuddi shunday. O'shaning uchun qiziqtirish kerak. Qiziqishni oshirish kerak. Meni fikrim, o'sha videolarni asosan shunga urg'u beraman. Yoki bir ma'lumot to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, sal yarmini olib qolaman ma'lumotni. Keyingisini kutishsin. Yoki bo'lsam, o'sha ma'lumot sal boshqacharoq qilib xatoga o'xshatib yozib yuboraman yoki nimadirlar qilaman-da, xullas strategiya qilaman. Chunki ijtimoiy tarmoq yurg'ishning o'zining ilmi bor ekanda. Hozir mana ko'pchilik Instagram chiqdi, boyaga shaxsiy brend deb nima qilib yotishibdi, videolarni qo'yib yotishibdi, har xil videolarni. Ko'pini kuzataman, deyarli hamma elektrik kuzataman, deyarli.
boyagi anaqa qilib qo'pol qilib aytganda kayf qila olmayman-da ma'lumotidan. Adashib ketib qoladi. Sayoz bo'lib ketdi. Sayozlashib qoladi. Endi men ularni kamsitmoqchi emasman. Aytmoqchimanki, to'g'ri boyagi elektrik nimasi bo'yicha nomer 1-dirda, например. Montajni yorib yuborar, zo'r qilar. Ishiga gap yo'q. Lekin ijtimoiy tarmoq yurg'izishi ham o'zining ilmi bor ekan. Men bunga o'qiganman bunga. O'sha foydali ma'lumot yetkazib berish. Yetkazib berish yo'li bor ekanda ijtimoiy tarmoqqa. Agarda mana siz bilan 100 gapirsam, bitta, ikkita yo 10 ta odam bo'ladi, o'tirib, tushuntirib, mana bunaqa bo'ladi desam, o'zining yo'li. Lekin mana hozir 3 million odam kuzatyapti oyiga. O'shancha odamga u 3 millionta xarakter, 3 millionta tushuncha, hammasi o'zbek bo'lsa ham mayli. Ruslari ham bor orasida. Mana qardosh millatlar deymiz, mana qozoqlar, qirg'izlar, demak tojiklar, Afg'onistondan kuzatar ekanman, Afg'onistondan. Rasmga tushgan nimalar bilan, qurollar bilan yozgan zo'rg'a perevod qilib olaman. Kommentariy. Xitoyliklar kuzatadi. Asosan tashab turadi. Transformatorlar asosan qo'yaman-ku. O'sha asosiy maqsadim ijtimoiy tarmoqda kelajak avlodga, yoshlarga, ayniqsa elektriklarga elektriklik darajasidan muhandislik darajasi ko'tarilsin deyman. Ya'ni daraja deganda bunisi past, bunisi baland emas. Dunyo qarashini, mana shu soha juda kengligini. Faqat simga ulab zo'r usta bo'lmasdan, mana shu simni qanaqa ulanadi, sim qanaqa chiqadi, sostavlari nima, yana qanaqadir innovatsion g'oyalar bilan ishlashga undashda asosan. Shu o'rinda savol, Baraka toping. o'zinglarni energetik deb o'ylaysizlarmi? Energetik kim? Xo'p, lekin meni nimamda diplomda injener deb yozib bergan, muhandis deb yozib bergan. Muhandis. Aslida bunaqa savolni men o'zimga palonchiman deya olmayman. Men o'zim shaxsiy fikrim. Buni menga ijtimoiy tarmoqda auditoriya beradi nom. Anaqa beradi. Rasmiy Yoki maqom bo'lmasa, bo'yicha. Rasmiy maqom bo'yicha hozircha energetik emasman. Ya'ni energetik rasmiy maqom bo'ladigan bo'lsa, qaysidir tashkilotda, masalan, bitta tashkilotda rasmiy energetik degan lavozim bor. Ana o'sha joyga kirsamgina meni energetik deb lavozim biriktiriladi. Lekin o'sha energetik lavozimiga borishim uchun menga birinchi diplom kerak bo'ladi. To'g'rimi? Diplomingiz yo'q. Ya'ni rasmiy unvon olish uchun. O'sha diplom tomondan so'rayaptilar. Diplomingiz bor-ku. Diplom bor, agarda lekin rasmiy bo'lsa, Rasmiy faoliyat yo'q. rasmiy energetik degan faoliyatim yo'q hozir. Yo'q. Lekin energetik bo'lib kira olaman. Energetik nimalarni bilish kerak u? Diplomingiz borligini o'zi avtomatik energetik qiladi sizlar. Energetik qiladi. Statusingiz, Lekin ba'zi birlar o'sha hozir komment yozishadi. Siz energetiksiz. Siz energetiksiz. O'zi bir gaplashuvdagi juda temalardan bu ham. Ishxonalarda bo'lim olishgani mana. Kastalarga men deydi energetikman deb mensimaydi anaqalarni. Shunaqa joylar ham bor aytganingizdek. Shunaqa. U ko'rganmiz. Ha, elektriklar 5-10 tasiga dars o'tib qo'yadigan elektriklar ham bor o'zi. Xuddi shunday. Kerak bo'lsa o'zimiz hali xom bo'lib faqat teoriyani o'qib reyslarga praktikaga borganda elektriklardan o'rganganmiz-da ba'zi narsalarni. Xuddi shunaqa. O'rgatib qo'yishganda bizga. Boshqa o'rganadigan odam ham yo'q. Endi elektrik va energetikka to'xtaladigan bo'lsak, o'zi aslida elektrik bir yo'nalish ifodalaydigan so'z-da u. Hammasi ham elektrik bo'laveradi. Bizda past qaraladigan eng urovni past eshitilib qolganda elektrik. Boyaga barmatoxa deb qarab qolishgan eski. Elektrik degani elektr bilan bog'liq faoliyatdagi odam degani-da. U PhD qilgan bo'lishi mumkin, professor bo'lishi mumkin. Yo oddiy elektr monteur ham hammasi ham yo'nalishi elektrik bilan bog'liq-ku. Simda yurgan elektrichество bilan. Shuning uchun elektrik deyiriladi. Hattoki o'sha g'arbning nufuzli universitetlarini bitirsa ham elektrikal injener deb yozadi-da. Injener elektrik deb yozadi. Bu bunaqacha pastga uriladigan so'z emas u. Elektrik bu yo'nalishni bildiradi. Ya'ni sohani boshlanishi. Ha, endi bizadagi anaqa nimadan kelib chiqqan? Elektromonteur desa to'g'riroq bo'ladi. Elektromonteur ya'ni
jismoniy mehnat odami u. Elektromonteur. U miyani ishlatmaydi, asosan instruksiya bilan. Unga hammasi qilib beriladi. U faqat bajaradi ishni. Amaliy bajaradi. Ishtiraba qiladi. Lekin o'shani ilmiy tomonini proyektni kuzatib turgan, o'shani yaratgani bor-u baribir kimdir. Ana u odam o'sha energetiklar ko'proq aqliy mehnat odami bo'ladi, o'shanga javobgar bo'ladi hisob kitobiga. Yuridiskisini aytayapman. Tushunib olish kerak. Qog'ozlarda yuridik shunaqa maqomi, endi hayotda unaqa emas. Qaralmaydi unga, u energetikmisan desa bo'ldi, anaqa bo'lib qolmaydi, aqlli bo'lib qolmaydi. Shunaqa. Energetik endi o'zini nomiga ko'ra ancha global qaraydigan odamda masalaga. Elektrik bitta obyekt ichida ishlab yurgan bo'lsa, u tok va kuchlanishi farqiga borish kerak, hozir aytganimizdek. U faqat instruksiyani bajaradigan robot bo'lib qolish kerak emas, u robot emas. Elektrik robot o'zi ham fikrlash kerak. Bu nominal avtomatga mana bu secheni xato emasmi deb qolish kerak, agar sinab ustozlar ba'zida sinaydi-yu. Mana buni qo'yib yuborgin deydi. O'shanda u hayron bo'lish kerak, so'rash kerak, nimaga 1,5 kvadratga 63 qo'ydiryapsiz menga deyish kerak-da. Otmasin debdi. Jismoniy mehnat odami, instruksiyani bajaradigan robot bo'lib ketadi degan ma'noda emas. Ko'proq baribir fizik ish qiladigan odam. Elektrik. Aqliy mehnat odami emas. Shuning uchun u shu lakanni kichkina masshtabdagi narsani ko'ra oladi-da o'zini. Anaqasidan kelib chiqib. Energetik uje bunga o'zi to'k xatdan kelib qoldi. Tepadanmi? Yo'q, tepadan ham u yoqqa yuradi. Stansiyadan boshlab hammasini yo'lini biladi. Endi bu ko'proq global qaray biladigan odam-da, energetik. Elektrik ishlayotgan tizimni yaratib biladigan odam. Va o'shani boshidan oxirigacha ko'ra oladi-da. Elektromotor ko'ra olmaydi uni. Bu GESlarda qanaqa qilib energiyaga aylanib, leplardan kelib kuchlanish nega ko'tariladi, nega pasayadi kelib, 10 kilovolt feeder nima, transformator ulanish gruppasi nima yuqori tomon uchburchak bo'ladi, noli yo'q. Nega quyi tomon glukozazemlyonniy neytral yo'q. Butun dunyoda. Mana bularni bilmaydi endi mana. Elektrik deganimiz. Tushundim. Shunisi bilan farq qiladi. Endi shu ilmlar universitetda o'qitilgani uchun odatda shundan kelib chiqqan, demak, universitetni bitirgan odam energetik bo'la oladi-da o'zi. Chunki o'sha yerda o'rgatiladi-da bu. Xuddi shunday. Shu tomondan. Bitta korxonani energetiki minimum darajada nimalarga javob beradi, nimalarni bilish kerak? Endi hammasini 100% emas, esingizda qolganlari. Endi bizada amalda ko'pincha pakazanalarni to'g'ri olib topshirishni bilsa bo'ldi bo'lib qolgan. Va aslida u energetik o'zining nomiga ko'ra energiyani xatdan qayerga oqib yuribdi, nega unaqa oqib yuribdi bilish kerak o'zi. Rustam aka, Ulug'bek aka, energetik korxonada, ya'ni qaysidir korxonaning energetiki qanaqadir xatoga yo'l qo'ysa, qanaqa oqibatlarga olib kelishi mumkin? O'sha bitta maqol bor-ku. Nima? Sapyor bir marta adashadi deydi. Demak, elektrik ham, energetik ham bir marta adashadi deydi. Endi u qaysi ma'nodaki adashmasin degan undov bor-da. Vнимание, diqqatli bo'lgin. Elektr toki hazillashadigan narsa emas. Keltiradigan oqibati juda yomon bo'ladi. O'shaning uchun energetik adashmaslik uchun, adashmaydigan odam o'zi yo'q o'zi aslida. Adashmaslik uchun asosan ilmni nima qilish kerak? Kuchaytirish kerak, to'xtash kerak emas. O'zini ustida ishlab borish kerak. Kun sayin. Az bo'lsa ham mayli. To'g'ri, bir kun rosa ishladi, charchadi, bugun vaqt bo'lmadi. Ertasi kunga yana ozgina qo'shib o'rganib ketirish kerak. To'xtab qolish kerak emas. Bir xillar o'ziga katta baho berib yuboradi. Men energetikman deydi yo, короче, men zavod meni ixtiyorimda, men o'chirsam o'chadi, yoqsam yoqadi deydi. Bu katta ketish Manmanlik. Bu tomondan qarasa manmanlik-u,
bu narsani kechirmaydi bu soha. Men shunaqa deb o'ylayman. Shunaqa. Asosan mana shu baxtsiz hodisa deymiz-ku, energetik tizimda bo'lgan narsalar. Shularni men o'zim nechtasini o'qiganmiz, распоряжение chiqqan, nima ko'rganmiz. Asosan katta qismi o'ziga juda katta ishonch bildirib olish. Keyin shu joyda bitta qo'shimcha, xabaringiz bor, men ham sohada ishlaganman. Juda ham ko'p shunaqa baxtsiz hodisalarni, shu farmoyishlarni o'qiganimizda, juda ham nima deydi, ish staji ko'p, yoshi katta, bilimli insonlar yoki endi kirgan yoshlar. Hech bir o'rtada anchadir muddat ishlagan o'lim bilan tugagan baxtsiz hodisalarni ko'rmaganman. Nima sabab deb o'ylaysiz? Yoki yoshlar yoki juda ham ish staji ko'p bo'lgan odamlar. Yoshlarni asosan bilimsizligidan, o'zi bilimsiz degani uni ayblashga kirmaydi. Ya'ni ularni anaqasi kam, tajribasi kam bo'ladi. Tajriba kam. Bilmaslikdan bo'lib qoladi. Unaqa holat men ham ko'rganman. Endi ish staji, ya'ni malakasi katta odamlarda ko'pchiligi bilan gaplashganman, endi hammasi emas, bo'ladi ichida. 5 minutda qilib tashlayman bu ishni deydi. Oson-ku deydi. Shu narsa chalg'itadi odam. Onda qilib yetishib qoldim deydi-da. Ha, men juda katta o'ziga ishonch berib yuborishda. O'ziga haddan tashqari yuqori baho berish. Baho berib yuborib, men bittada qilib tashlayman deydi. Chunki bu narsa men o'zim hayotimda ham bo'lganda, endi bu kichikroq epizodda bo'lgan. Shuna qilib deganman-da, baribir bo'ladi-da, hammada bo'ladi. Men o'ylayman, bo'lmaydigan odam bo'lmaydi. Bitta xato ketib qolganda. Birdan o'zim natijasi yomon bo'lgan, uncha katta ko'pchilik bilmagan, o'zim bilganman, o'zimdan o'tgan. Keyin shunaqa. To'xta dedim, bu dedim. Bu boya vasvas bo'ladimi, nimadir bo'ladi. Juda katta odamni aldab qo'yadi shu narsa. Ya'ni hozir yana bitta narsa tendensiya deyotganlarga men ijtimoiy tarmoqda shu elektrik sohasida blog yurg'izadiganlar mana bunaqa videolar qo'yib qolishdi oxirida. Mana buni kuzatasizmi? Mana bu katta, mana bu zo'r, mana bu yaxshi. Bu ommaning e'tibori, ommaning bergan bahosi. Bu bahodan, misol uchun, menga kimdir mana bu zo'r ma'lumotlar beradi-da, mana aka zo'rda, Ulug'bek ham yaxshi ma'lumotlar beradi-sa, men shundancha havolanib ketishim kerak emas-da. Bo'ldi, men zo'r ekanman-da endi deb. Men zo'rman ekanda, deyish kerak emas. Aslida mas'uliyat bu. Aslida mas'uliyat. Yanada oshadi mas'uliyat. Bunaqa o'zinglardan keyin. Xuddi shunday. Menga shuncha odam uyalib qolmaslik uchun minglagan odamni noto'g'ri yo'lga tiqib olish oson-da hozir mana. Xuddi shunday. Mana sizni podpischiklaringiz ayniqsa mana sizda mas'uliyat oshib ketdi-da. Bir xil qiynalyapman, lekin rostdan aytib, yomon qiynalyapman. Yo'q, bir xil 100 mingdan oshsa, xursand bo'lib 100 k deb yozib, anaqalar feyrverklar qilib postlar qo'yadi-da. Blogerlar. Xursand bilmaydiki, xursand bo'ladigan mas'uliyati oshib ket, bitta og'iz gapi bilan 100 ming odamni yo'ldan og'dirishi mumkin-da. Xuddi shunday. Unga jiddiy qarash kerak-da. Xuddi shunday. Menda shu holat hozir mana shu narsa menda. Asli mas'uliyat bu. Bular aytganidek auditoriyam kengayapti kundan kunga. Men boya aytganimdek qiziqtirish, imkon qadar ularga ma'lumot yetkazib berishim kerak. Yaxshi ma'lumotlar. Lekin to'g'ri, bu men gapirayotgan ma'lumotlar biladiganlar uchun oddiy narsa. Oddiy narsa degani ular biladi. Ularga eslatma deylik. Lekin men hamma mana 100 mingta bo'ladi, 90 mingta, 80 mingta obunachi bo'ladigan bo'lsa, men hammasini 100 ko'rmaganman, gaplashmagan, bilmayman. Qanaqa fikrlashini ham bilmayman. Masalan, endi o'shaning uchun ijtimoiy tarmoqda ularga gapirganda, bular aytganidek, boya sapyorga qiyoslayman, bitta xato gapirib qo'ysangiz, auditoriya birdan reaksiya beradi. Mana bunaqa deding. Ya'ni obunachingiz bo'lmaganlar ham reaksiya beradi. Nafaqat elektrik, energetik, sizdan xato qilish shakkingiz yo'q. Hamma. Oqibat og'ir keladi. O'zi yaxshi anaqa berdilar hozir, men ham ishlaganman sistemada. Keladi. Baxtsiz hodisa bo'lsa, birdan telefonogramma keladi, tanishtiriladi hammaga, смертельный. Oqibati nimalar bo'lgani? ЧП со смертельным исходом. Bir achinasiz o'qib yozadi, mana bu yerda bunga tushib qoldi 10 kilovoltga deb. Men ham sezganman uni, xuddi shunaqa. Yo endi kirganlar bo'ladi. Yo ancha gruppasi baland, tajribalilar bo'ladi-da, mana o'zi teskarisi bo'lish kerak-ku. Demak, shundan xulosa chiqadiki, ilmsizlik ham yomon ekan, mana o'limga olib kelar ekan va tepasi nima?
endi biz ham yetishib qoldik deb Katta baho berish ha, o'zi. yarim avliyo maqomiga chiqdik shekilli deganlar ham demak pishar ekanda. O'sha xato qilgan joyi Shuning shu uchun bo'ladi. odam ilm chuqur, umri yetmaydi odamni. 5 yildan qabrgacha ilm izla degan maqollar chiqmas umri yetganda, yarim yo'lda yetib olganda. Siz aytganingizdek izlanverish kerak, to'xtash kerak emas. Katta soha, xato ko'p, hali ham ba'zi narsalarni mohiyatan yetmagan joylarimiz bor o'zimizda ham. Katta ilm chuqur narsa-da. Xuddi shuni izlanverish kerak. Insonning hayoti qisqa-da ilm oldida. O'shanga inson baribir tibi bekorga chiqmaganda, texnika bezopasnost blokirovkalar bor mana. Bo'lmasa ilm kuchli degan g'arbda ham passantlarda hammasi mexanik ham, elektrik ham blokirovkalar bor-da. Xuddi shunday. Siz o'zingizdan ishlagansiz. Razvednitillarni uni o'chirmaguncha torta olmaysiz. Bir-biriga Qachon bog'lanadi. o'chirsangiz, kontaktlari bunga berib boyiga kalit bor, elektromagnet. Kalit tiqqaningizda ochmayaptimi, demak, nimadir nazardan qochganda. Xatolik ketdi Ha. xato. Bekorga qilinmaydi bu shundoq joylarda. Bu u yoqlarda masalan haqqoniy o'qiganlar ishlaydi. Chunki baribir inson omili bor. Inson xatodan xoli emas, buni aniq bilib olish kerak va insonni inson ruhiyatga ega narsa-da, robot emas-da. Ruhiyati bo'lgandan keyin hayot bu uyda oilada bir narsa bo'ladi, farzandni ismalab yotgandir 40 bo'lib ismasi. Ayoli bilan urushib chiqqandir-da masalan. O'sha narsalarni baribir ishga kelib ta'siri bo'ladi. Baribir nimanidir nazardan qochiradi-da, bir kun emas, bir kun. Shuning uchun tibi blokirovka qilishlar bekorga emas-da, odamni uni ham e'tiborga olib qo'yish kerak. Mutlaqo endi adashmaydi bo'lmaydi hech kim. O'zi ilmi ketdi yurgan odam o'zini katta olmaydi o'zi aslida. Rostagazim ilmi ketdi yurgan odam. Rostagazim. Endi boyaga ustozga ham bog'liqda odammi? Silsila deymiz-ku. Masalan, elektrik bo'lgan yoki energetik, umuman shu sohada mutaxassis bo'lgan bo'lsak, kimdandir o'rganadi-da. To'g'rimi? Bir jonli bir odamdan o'rgangan. U odam yana kimdandir o'rgangan. Unda silsilasi bor, sipochka bor. Osmondan hech kim anaqa bo'lib qolmaydi birdaniga. Ammo shunaqa elektriklar ham bor. Ko'pini ham bilaman. Misol uchun kimdir aytganingizdek ustozlardan, kimdir YouTube'dan, hozir ko'p ayniqsa bunaqalar. Kimdir ChatGPT, kimdir xatolaridan. Bitta xatoni qilib, keyingi safar shu xatoni qilmasdan, keyin boshqa, keyin yana xato qilib, shunaqa insonlar ham bor. Bizda bir Bu to'g'ri, siz aytganingizdek, bu kim jabr ko'rishi o'zi umuman bu noto'g'ri narsa-ku. bitta maqol bor-da endi. Bitta men bir eshitgan edim. Maqolni o'zini isbotini topish uchun 300 yil vaqt kerak ekan bitta maqol. Maqollar. Ha. Ustoz shogird to'g'ri yo'lga yo'rg'alar degan. Ustoz ko'rmagan shogird har yo'lkaga yo'rg'alar degan. To'g'ri aytdimmi yo'qmi bilmayman. Xullas, ustoz ko'rmagan odam har yo'lkaga tiqib ko'raveradi-da. Agar ustozi bo'lsa, misol uchun, mayli xato qilib qo'ysa, ustoz aytadi, keyin safar xato qilmagin, bundoq qilgin deydi, tushuntiradi. Undan so'rab turadi, adashib ketmaslik uchun. Bu ko'rmagan odam hozirgi kunda ayniqsa ko'paydi shu narsa. Ayniqsa. Men ana ChatGPTdan so'raydigan bo'ldik ko'pchilik. Men o'sha ChatGPTni sinab ko'rdim-da. Savol bering. Boshqa sohalarda sinab ko'rib videolarni qo'yishdi, masalan uchun diniy sohada sinab ko'rishdi. Umuman noto'g'ri gapirdi deyishdi, keyin unga ChatGPTni nimaga moslasang shunga qarab javob beradi deb tarafini ham olganlar bo'ldi. Lekin men asosan mana shu vektorli gruppalarni so'radim. ChatGPTdan. Transformatorda, misol uchun vektorli gruppa nechta bo'ladi dedim. 10 ta desam, to'ppa-to'g'ri aytding 10 ta bo'ladi dedim. Keyin 11 ta desam 11 ta dedim. Sizni javobingizga qarab. Keyin 12 desam o'zi aslida 12 ta deyapti-da. 15 desam 15 ta dedi. Ya'ni sizdan ma'lumot olyapti, o'sha javob o'ziga beryapti. Menga yoqadigan ma'lumot berdimi, bilmadim. Lekin ba'zi bir joylarda ma'lumotlar to'g'ri. Bu degani uni ustozga yaramaydi u. Undan qo'shimcha ma'lumot olish Sifatda foydalansa bo'ladi. Lekin ustoz aytganlaridek. tavsiya qilinmaydi, ustozlikka yaramaydi. To'laqonli ustoz bo'la olmaydi u. O'zi umuman ilm shuni yoshlar tushunmayapti-da, ilm tirik odamdan olinadi-da. Ilm. GPTdan emas. YouTube'dan Buni masalan hozir menga bir ikkita negativchilar bo'ldi. Taraqqiyot dushmani, konservator,
odamlarni 100 yil orqaga tortadiganlarni kasriga O'zbekiston rivojlanmayapti deganlar bo'ldi. Yaxshi tushuntira olmadim-da unga. GPT bilan YouTube'ga suyanib qolmagan faqat. Ruhiyati yo'q narsa, ruhiyati bor narsaga hech qachon to'laqonli ustoz bo'la olmaydi-da. O'zini urovingda bo'lish kerak. Tirik ustoz uni bitta gapni masalan 10 xil tushunishi mumkin. Bitta voqeani 10 xil ta'riflab berishi mumkin, masalan. Как преподнести deydi-yu, bu katta narsalar bular. Masalan, o'zimiz ham uyda yosh bolamiz sho'xlik qilib to'polon qilib qo'ysa, ayolimiz bizga qanaqa prepodnesiya qilsa o'shanga qarab ketadi-da ish. Bundoq qilsa hech narsa bo'lmaydi u bolaga. Sal boshqacha ta'rif bersa, gap eshitib oladi-da. Bo'lmasa bitta voqea. Voqea bitta. Qaysi tomonni Uni qanaqa talqin qilish 10 xil qilish mumkin-da. Bitta odamni butkul yomon otliq qilib yuborish mumkin yoki sal boshqacha talqin qilsa kulib bo'p turadi, duvoradigan qilib yuboradi-da. Ana tirik ustoz shogirdini formatini ko'rib, ruhiyatini o'ziga mos formatda informatsiya beradi-da. GPTda yo'q-da o'sha. Bilmaydi, gapirayotgan, yozayotgan narsasi bunga qanaqa hozir prepodnesiya qilayotganini bilmaydi, ruhiyati yo'q. Shuning uchun robotda ham aytgan, programma qilingan. Bularni ko'pi shunaqa yozilgan, sizni bu ham marketing katta pul aylanyapti-da bunda. Uzilib ketib qolmasin inson deb ko'p siz yo'rig'ingizga yuradi, sizga xushomad qilib qo'yadi, sen zo'r narsalar yozyapsan deydi. Globoko kapayish deydi. O'ziga boylab turadigan qilingan-da. Shularning o'zi dalil bo'ladi yoki shuni o'zi buni xolis emasligi, hali ancha buni xom joylari borligiga kifoya. Umuman aytsa ustoz bo'la olmasligiga kifoya qiladi. Yordamchi bo'ladi, gap yo'q. Men ham foydalanaman. Mendagi hech kim foydalanmasa kerak deb aytaman men. Sun'iy intellektdan manchalik. Juda ko'p murojaat qilaman-da. Lekin yo'q, haqiqiy bir tirik ustozni yonida yurish kerak ularni. Parallelni qo'shimcha bo'ladi. Silsila bo'lish kerak. Instrument, albatta. Ilm tirik odamdan tirik odamga ko'chib. Meni anaqam shunaqa, prinsipim. Yana ham bir xil aytish mumkin. Bu odam endi o'zi yoshi ham kattaligi ko'rinib turibdi, maranli eskiribdi o'zi. Chunki maranli eskirish bor narsa, inkor qilmayman. Maranli eskiradi odam. O'zi tushunmayapti yangi tendensiyalarni, eski shkolani odami deyishi mumkin. Lekin meni fikrim, men shunaqa fikrdaman, ilm tirik odamdan tirik odamga o'tgan, bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Shunday. Bo'lmasa g'arbda yopilib ketardi. Amerikadagi universitetlar zarur emas ularga. Yopilardi hammasi. GPT chiqdi-yu derdi. YouTube bor-u derdi. Ana o'sha professorlarning o'zini jahli chiqib, notebooklarni sindirib, baqirib tashlayapti-yu. GPTdan foydalanmalar endi o'nman baqirganlarni ko'rdingizmi? Studentlarni urishib, MacBooklarni sindirib tashlayapti. Foydalanma deb baqiryapti. Nega? Bilyapti, tendensiya yomon tomon ketayotganini-da. Bolalarni adashtirib yuborayotganini. Mashhur olgan universitetda sindirib tashlayotgan videolar kelyapti-da. U yaxshi narsa bo'lsa, shunaqa qilmasdi-da ular. Xuddi shunday. GPTdan ilm olayotganlar, mana fikrlarni o'zingizlar ko'rdinglar. Ustoz aytganlarda yordamchi qilib foydalansanglar bo'ladi, lekin uni ustoz qilib to'liq hamma har tomonlama unga suyanib qolmanglar. Xo'p, endi elektrik bilan energetika farqini qisqacha qilib tushuntirib berdinglar. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Elektrik ayrim bir tizimda o'rnatib shu tizimda ishlasa, energetik shu tizimni to'g'ri ishlashi, tizimni umuman nazorat qilishi, ya'ni energetik. Endi keyingi mavzuyimiz injener, muhandis. Mavzuyimiz bo'yicha davom etadigan bo'lsak, muhandis kim? Injener, energetikdan farqlari. Yaxshi savol. Muhandis ustamaga gapingiz bo'ldimi? Siz aniq qiling. Yo'q, bemalol. Mehmondan so'raymiz birinchi. Siz fikringizdan keyin chiqib gapiraman. Ya, muhandis
asli juda eski so'z bu. Bu 1000 yil oldin ham bo'lgan. Injener degan so'z. Injenerning ma'nosi ixtirochi, har xil ixtirolarga uquvi bor degani o'zi. Injenerni u lotincha so'z. 1000 yil oldin ham bo'lgan. Ya'ni 2-3 ta farzandlarimiz bo'lsa, bittasi ikkita o'yinchoqdan bir nimalar yasab, ixtirochiligi bo'ladi-yu farzandlarda. Layoqat. Shu bola mana shu bolamja ixtirochi-da deymiz-yu, mana shunaqa narsalarga usta deymiz-yu. Ana shu bukvalniy ma'nosi shu. Muhandis. Ixtirochi degani. Ixtirochilikka uquvi bor degani, hayotda nimadan kelgan? Asosan urushlar deb oldin ko'p urushlar bo'lgan-u, voyenniy mashinalar tosh otadigan kinolarda ko'ramiz, tosh uloqtiradi, olov otadi. O'shalarni kuzatib turib, yo mana buni o'rniga, arqonni o'rniga agar ikki qator nimadir qilsa, qattiqroq otar ekan deb yoki mana ishqalanish hisobiga uzoqqa uchmayapti deb o'zgartiradi-yu. Mukammallashtirish. Voyenniy mashinalar. Ana shular injener deyilgan. Boshlanishida. Keyin bu bizning zamonda, demak, любой hayotdagi fizik hodisalarni, любой hayotdagi kechayotgan fizik hodisalarni insonning hayotiga tatbiq qilib beruvchi, shularni insonni bir muammosiga, yechimiga qo'llab beruvchini injener deydi. Masalan, magnitni chulg'amga yaqinlashtirsangiz, voltmetr bundoq yuradi strelkasi. Elektromagnit induksiya bu bitta fizik hodisa bo'lsa, injener shundan transformator yasab berdi-da. Ana shu. Demak, mana biz bitta universitetni bitirganmiz. Biz ham injenermiz o'zi. Diplomga ham yozgan. Diplomni shunaqa yozib bergan, rostdan. Injener. Muhandis deb yozib Ya'ni bergan. bizga fizik, endi o'zidan sohaga oid, elektrikaga oid fizik jarayonlar o'rgatilgan bizga. Tok nima, bu ham fizik jarayon. Akkumulyatorda kimyoviy reaksiyadan potensiallar farqi paydo bo'lib, 12 volt paydo bo'lishi fizik jarayon. Elektromagnit induksiya. Bularni o'rgatishdi va buni hayotga tatbiqini, demak, akkumulyator yasaldi, transformator yasaldi. Demak, injenermiz, muhandis yozib qo'ygan. Injener shu. U bizning sohaga taalluqli emas faqat. Injenersiz hamma texniklarni tushunadi. Yo'q. Moliya sohasida, bank ishlari bo'yicha ham injener bo'lish mumkin. Programmistlar bor, injener, arxitektorlar. Bu ham injener deb o'riladi. Injener ixtirochi, jarayonlarni hayotga tatbiq qiluvchi-da, umuman aytsa. Ustingizda fikringiz bor edi? Ha, injener o'zi bu to'g'ri aytdilar baba akam, qadimiy. Ya'ni insoniyat shu yashash hayoti boshlandimi, insoniyat davri boshlandimi deylik. O'sha paytdan beri bor deyman men injenerlikda. Endi bu so'z yangi so'z bo'lishi mumkin, 1000 yil oldin bo'lsa ham, lekin elektriklikdan qadimiy bu. Elektriklik masalan tok bori 200 yil oldin ixtiro qilindi deylik. Ancha qadimiy bu. Bu ancha qadimiy so'z. Injener degan faqat elektrika sohasiga oid emas. Hamma sohaga oid. Misol uchun aytaylik, mana mashinasozlik, ishlab chiqarish zavodlarida, hamma joyga, hamma narsaga o'sha sohaga qarab ketaveradi muhandislik. Ya'ni oddiy shu qadimiydan boshqa tushuncha bo'lishi uchun ilgari yer haydalgan. Misol uchun yer haydashni kimdir kelib o'rgatmagan. Kimdir o'tirib o'ylagan. Qanday haydaymiz yerni degan. Masalan, mol bo'lgan, otlar bo'lgan. Demak, yerni bir lapatkada yo kovlash uchun qancha vaqt ketgan, kuchi ham ketgan, to'xta degan, shuni degan bir qanaqadir boshqacha yo'li yo'qmi deganda bir ideyalarni ustida ishlashgan. G'oyalar. Ishlab turib omoch Ixtiro qilingan. Keyin omoch ham kamlik qilib qo'ygan. Vaqt o'tishi bilan endi kattaroq narsa qilamiz. Shu asosan kelib hozir mana traktor sozlik, mashina sozlikka kelib ketdi. O'shalarni hamma narsa, mana shularning hamma mahsulida bu injenerlar mahsuli. Ixtirochilar-da. Ixtirochilar. Ixtironing mahsullarida bu. Kimdir kelib bizga o'rgatib qo'ymagan, qaysidir joyda yozilmagan, mana qilasan deb. O'shani insonning o'zini qobiliyatdan kelib chiqib yaratilgan narsalar. Injenerlikda men shunaqa tushunaman, muhandislikda. To'g'ri. Lekin elektriklik bu nisbatan elektriklik yangi soha. Omochlarning yaralishi ham ayni injeneriya shu. Xuddi shunday. Suv omborlarni ham hamma narsaga. Suvlarni olib kelish, boyagi sifon usulida
tepadan ham pastga tushadi-yu, baklardan benzin tortganda. Kimdir uni ko'rib qolgan. Umuman o'sha fizik jarayonlarni insonni farovonligiga tatbiq qilib beradiganlar hammasi injenerlar-da, ixtirochilar. Sohamizga biroz yaqinlashtirsak, injener energetiklar. Bu endi aynan shu sohaga taalluqli muhandis degani. Ya'ni elektrik, energetika bizni, ya'ni energetik deganda faqat elektrik emas, issiqlik. Issiqlik energetika. Issiqlik, mana gaz, mana umuman energiya bilan ta'minlovchi. Energiyaga faqat tok kirmaydi. Albatta. Issiqlik energetikasi bor. Buni o'tganmiz. Shu umuman energiya bilan ta'minlovchi muhandis degani. Shuni ustida ishlaydigan muhandis degani. Mani tushuncham shu. Sizda amaliyotda manimcha ko'p uchragan bo'lsa kerak, transformator o'rnatasiz, boshqa qilasiz, ko'p ko'rganmiz. Transformator, kabel, avtomat mijozga narx berganingizda arzonrog'i bormi? Undan nima desa, budjetni kamaytirish. Shu masalaga qanaqa qaraysiz? Nima oqibatlarga olib kelishi mumkin? Hayotingizda necha marta uchragan? Men o'zi asosan meni hamma o'z metodi bo'ladi. Men o'zim usta desam, masalan, metodim yaxshirog'ini qilgin deyman. 2 metr rasxod qilmagin deyman. Ko'p joylarda mana arzonroq yo'qmi deydi. Arzon qildirasiz, men o'sha qilmayman deyman. O'z prinsipim shunaqa. Mayli 10 ta klientim bo'lmasin, 5 ta klientim bo'lsin. O'sha 5 ta klient qimmatini olib qildiradi. Qildirgandan keyin qanaqadir manfaat ko'radi-da. Baraka topadi. Arzon ko'pchilikka sotaman, ko'proq foyda qilaman deydi-da, bir 100 ta odamga hammasini boy konver qilib chiqarib qo'yib tashlagandan keyin 100 ta muammo paydo bo'ladi. 100 ta muammo. Pulni ko'p olgan bo'lishi mumkin, lekin baraka bo'lmaydi. Meni fikrim bu. Endi boshqa joylarda boshqacha bo'lishi mumkin. Bir marta qilsin, barakada gap qotdi-da. 10 yildan keyin meni izlasin shu odam. Lekin men hayotimda meni klientim bazam shunaqa. 10 yildan keyin menga chiqishadi. Aka, esizdami deydi. 5-6 yil oldin falon joyga borib, nimadir qilib beruvdingiz. Shu deydi, qo'shnim qildirmoqchi edi deb juda ko'p bo'ladi menda. Juda ham ko'p. Meni ustozlarim boy aytdim, baribir shu ustoz shogird masalasi bor, taqaladdi bu narsa. Yaxshi sifatli qilgin, shu baraka topsin. Pul o'zini yo'liga Xudo beraveradi, rizq o'zi hammaga yozilgan. Beraveradi. Baraka topsin shu odam. Kelaveradi. Mayli, menga bitta obunachim keyin menga shogird bo'ldi, ustoz shogird deb yuradi. Mendan oldin bir ustozga borgan ekan-da bu voqea. Bu ko'pchilikda bo'lgan bo'lsa kerak. Ustozi bilan transformator yig'ishar ekan. Ustozi bilan. Ha. Keyin transformatoriga mana jujok deymiz-ku, ana prorahitel bor, keyin sim o'rabga qo'yadi. Elektrositda ko'p bor, jujok o'rab ketadi. Jujok deymiz, sim o'rab ketadi. Endi o'sha narsani u qo'yib ketsa, shogird bilan boradi-ku. O'sha joyga nozura qo'yib ketgan deydi. Nega desa, yana bizni chaqiradi yaqinda deydi. Bir haftada o'zi portlaydi, nimada chaqiradi ekan-da. Kelib, men bilan endi tanishib, nima qilib yurdi. Menga shunaqa deb qoldi. Keyin tushuntirdim. Menga qaragin dedim. Agar mana shu gapni shunaqa ibora bilan yurgan bo'lsang, boshqa joyda gapiradigan bo'lsang, men seni tanimayman, sen meni tanimaysan dedim. Men nomni kelmay qo'ya qol dedim. Atpiska bo'lib ketsang ham mayli dedim. Menga u nom kerak emas dedim. Boy aytganingizdek, misqollab yig'igan tajribangizni, kerak bo'lsa shunga hurmatingizni bir lahzada o'z bilmay holda chop tashlashingiz mumkin-da. Men shu narsa juda jiddiy qarayman. Klientga ba'zan ham mendan o'rganadigan, meni ustoz deb taniganlar ham, mendan yordam teganim shunaqa biladi, mana shu prinsip borligini. Bo'lmaydi deyman. To'g'risi, shunaqa qilish kerak. Ba'zi joyda bo'laveradi bizda. Deydi-da, boyaga yomon holatlar kelgandan keyin aybdor qidiriladi. Aybdor kim? U aybdor topgan bilan foydasi yo'q u narsani. U narsa bo'ladigan ish bu bo'ldi. Poyez o'tib ketdi. O'shuning uchun sifatga e'tibor qaratishni birinchi o'ringa qo'yaman. Usta nima uchun usta? Usta bilan ustaning farqi bor deydi. Hozirgi kunda mana ijtimoiy tarmoqda hamma o'zining mahsulotini reklama qilib, gap yo'q, reklama qilsin. Bir-birinikini yomonlab reklama qiladi. Kuzatgan bo'lsangiz, bir-birinikini qo'yadi, negativ qiladi. Men yana shu bir temani chuqurlashamiz. Mana Xitoyga borgansiz, men bir 2 marta bordim.
Xitoyda bo'lmasam butun dunyoni, bitta bizni O'rta Osiyoni emas yoki Yevropani emas, butun yer yuzini ta'minlovchisi sifatida men qaradimda o'sha davlatga ishlab chiqarish, elektr texnikami, mashina sozlikmi, kiyim-kechakmi, kerak bo'lsa yaqin odamni chiqarib berishadi, bir sun'iy intellektni Har qilib sohada berishadi. Endi bitta korxonaga bordim. Masalan, mana elektr texnikada brendlar bor, mana CNC, Prime, Chint, Delixi balobatda. Bir-birini yomonlamadim, men shu narsani kuzatdim. Yomonlasa bo'ladi-yu, juda katta imkoniyat bor masalan. Agar bizda bo'lsa-chi? To'g'rimi? Bizda yomonlash yo'q. Yo'q, o'zi. Hamma shunaqa emas. Asosan shunaqa bo'lib qoldi. Endi lekin menga hozir yozish mumkin, aka, o'zingiz ana brendni maqtab yuribdingiz-ku, nima qilib yuribdingiz-ku deyish mumkin. U sizga ham menga ham chiqadi. Bu juda nozik masala, deb ochiqlab qo'yish kerak. Yo'q, men masalan hozir mana sizlar bilan ambasadorlik nimasi bo'ladigan bo'lsa, sizlarni brendinglarni qo'yib turib, men brend endi yomon degan gap gapirganim yo'q, gapirmayman ham. Lekin mana shu brendni o'zim maqtaveraman. Masalan, maqtaveraman degan qanaqa borini aytib gapiraman. Mana bu joyda qo'yib ko'raman. Kuzatamiz bir 6 oy, 5 oy kafolati bor. Shu vaqt ichida misol uchun nechta defekt chiqadi, nima bo'ladi, nima qo'yadi. Demak, defekt chiqsa, asosan o'zini normadan oshib ketsa, 100 tadan bitta ikkita chiqsa, u tabiiy holat. 10 ta chiqdi, bo'ldi, unga diqqat qaratish kerak ekan. Bu cho'ta nimadir bor bunda. Deyiladi. Men shu joyga qarayman. Shuni men gapirib chiqaman, masalan, men bu 100 ta qo'ydim, bitta ikkita chiqdi, atak, umuman yaxshi ekan. Men ishlatib ko'raman. deb gapiraman. Shuni to'g'ri tushunish kerak ko'pchilik. Lekin mana buni qo'yib, mana brend bo'lmaydi, mana bu yaxshi bizaniki. Ikkalamiz ham o'sha brendlar hammasi bitta O'zbekistonda yashaymiz-da. Xitoyga borganda bir-birini umuman yomonlamadi. Misol uchun men spesialniy maxsus ataylab savol berib ko'rdim. Men brendchi desam, bizda deyapti mana shu nimaga brendga mana bu narsa mana bunaqa imkoniyatlar bor deydi. Bu brenddan zo'r, bu brend bo'lmaydi degan gapni umuman gapirmadim. Ataylabdan so'rab ko'rdim har tomonlama. Ya'ni shaffoflik bor. Bizda shu narsa ham yetishmayapti oxirgi paytda. O'shuning uchun asosan hamma sifatni o'rniga qo'ysa, birinchi o'ringa qo'ysa, ishini sifatini birinchi o'ringa chiqaradigan bo'lsa, bu hech qaysi brendga menimcha ta'sir qilmaydi. Ya'ni yomonlagan kirib qolmaydi. Misol uchun hamma nazarda qaysidir brend yomon ko'rinib turibdi-da, lekin o'shani olib men sifatli qilib yig'ib bersam-da, o'sha muddatda, o'sha vaqtda ishlab bersa, demak, bu brend yomon degani emas. O'zi bizani loyihamizning ham asosiy maqsadlaridan biri shu, ya'ni ustaxona loyihamizni hozir aytib o'tganingdek, nazariy bilim bilan amaliy bilimni bir joyga birlashtirish. Ko'p joyda ko'raman, nazariy tomondan bilimlar juda ham kuchli, lekin amaliyotda ayrim bir xato kamchiliklarga yo'l qo'yishadi. Hozir o'zingiz boshida nazariy bilan birga boshlagansiz amaliyni ham. Mana natijasi hozir o'zingizni qo'pol qilib o'tganda qolgan nazariy bilimiy amaliyoti kam bo'lgan ustalardan ancha darajangiz baland. Siz bahoyingizda endi men o'zim baho Mana bahoyim. Endi men ham qaysi tomondan baho bera olyapman? Qisman bo'lsa ham, o'zim zo'r deb bilmayman. Sohada ozgina bo'lsa ham tajribam bor. Shu tomondan kelib chiqqan holatda aytayapman. Boya Instagramda aytganingizdek, ustoz aytganlaridek, unaqa ustalar juda ham ko'p. Ko'pini ko'rganmiz. Aytganlaridek mana Facebookga e'tibor bor, boshqasi bor, ammo bilim tomonidan ozgina orqada. Shuni mana endi Ulug'bek akam bilan imkon qadar endi hammani uyma yurib yoki telefon qilib yoki yuzma-yuz bog'lanish imkoni yo'q. Albatta. Bu ijtimoiy tarmoq katta imkoniyat deb o'ylayman men. Juda katta imkoniyat. Chunki boyaga sizni ko'rmasdan minglab kilometr uzoqda odam ikkilanib turgan joyda o'zi elektrikasi bor, ustozni ko'rgan, qanaqa joyda mavhumlikda uchrab turibdi, nima qilsammikin deb yuribdi-da. Shuni ulasam to'g'ri bo'larmikin yo'q yuribdi. Ustoz ko'rgan, gap yo'q. Shu joyga biza shu imkon qadar shu narsalarni o'rganib, kommentariylardan asosan o'qiyman-da. Shunga urg'u berib video chiqaraman. Shunaqa o'ylab yurganlar bo'lsa, to'g'ri ulab olsa, ishi bitsa, demak, u ham foyda ko'radi, uy egasi ham barakali bo'ladi. Nima deydi? Hech qanaqa talafotlarsiz bo'ladi. Maqsad o'zi shu ijtimoiy tarmoqdan. Ya'ni bir foydali narsa bersak, bera olsak, maqsadga erishgan bo'laman deb hisoblayman-da. Albatta. U shu asosan. Shuning uchun
Ulug'bek akamni ko'pchilik kuzatadi, ayniqsa YouTube'dan. Uzoq maydalab nuqta virguligacha, shu nuqta qayerdan kelganigacha kerak bo'lsa. Bu aytganlaridek sabr yo'qda. Instagram o'rganib qoldi, shu bir 10 sekundda ochishni sразу o'tkazib yuboradi. O'shuning uchun urg'u berib aytdim, Instagramda ilmi yo'q ko'pchiligini. Men endi o'zim ilmimni demoqchi emasman. Ya'ni bu sohani ham o'rganishsin, blog yurg'izishi. Qarang, shu o'rinda yosh shogirdlar to'g'risida gap ochdingiz. Sohaga kirib kelayotgan hozirgi yoshlarning ko'pi tez pul topishga qiziqib ketishadi. Pul topish to'g'ri. Qiziqish kerak. Qiziqish degan qanaqa? Pul topmasangiz bo'lmaydi hozir. Yashash, masalan, hayot kechirish qiyin. Pul asosiy nima deydi? Maqsad pul topish o'zi asli. Masalan, ijtimoiy tarmoqda blog yurg'ish ham pul topish o'zi maqsad. Endi pulni deb boyadagi nimani buzish kerak emas. O'zini ishini mutaxassisi bo'lsin, zo'r bo'lsin, pulni o'zi kelaveradi. Boyagi qoida bor-ku, sen pulni ketdan quvlamagin deydi. Pulni ketdan quvlasang, pulga yeta olmaysan hech qachon. Dunyoni ketdan quvlasang deydi. Sen shu sohangni, mutaxassisingni o'zing ustida ishlagin deydi, pulni o'zi qidirib topadi deydi. Men shu gapni hayotimda isbotini ko'rdim. Menda shunaqa hozir, masalan, mijozga telefon qilib, ishing bormi, yo'qmi demayman to'g'risi, bu maqtanish emas-ku. Bitta ish qilaman-da, mayli orada 1 oy dam olsam ham mayli, ish bo'lmasa ham mayli. Bitta ish qilib beraman. O'sha ish qilib berganimda keyin qanaqadir vaqtdan keyin boyadagi sabr qilamiz, keladi. Chunki menga ustozim ham shunaqa degan, bitta endi ustozlarim ko'p bo'lgan, ko'p ustozlar ko'rganman, Xudoga shukr qilaman. Hamma ustozni metodikasi bo'ladi. Hammaniki bir xil emas, bir xil tempda o'rgata olmaydi. Qonuniyat bir xil, ilm bitta. Lekin Ulug'bek ham o'zlari metodlarini tushuntiradilar. Misol uchun negizigacha. Misol siz ustoz bo'ladigan bo'lsangiz, siz boshqacha fantaziyada tushuntirasiz. Yana boshqasi boshqachada. Ko'p ustoz ko'rishga ham men targ'ib qilaman. Lekin bu degani bu ustoz bunaqa deb, bu ustozni o'ziga olib borib siravnit qilish emas. Ularni yaxshi tomonini olish kerak-da. Bitta o'ziga metod, usul yaratish kerak. Men shu usulni nima qilganman? Ilg'ab olganman nimasini. Ya'ni sifatli qilishim kerak. Mayli, orada 1 oy bo'lsin, kerak bo'lsa 1 yil ham mayli, nima bo'lsin. O'sha bo'lgandan keyin klient keladi sekin-sekin deyman. Endi bu yoshlarga keladigan bo'lsak, pulni mayli o'ylasin, lekin o'sha pulni 10 barobar, 100 barobar ko'p kelishi uchun mana shu sohaga, aynan elektrik bo'ladimi, umuman boshqa soha hunarmandlik bo'ladimi, mukammal o'rgansin. Parallelni. Shu, mani nimam? Sizga kelgan shogirdlar qanaqa bo'lishi kerak? Nimalarni nima desa bo'ladi? Sizdan nimani o'rgansa bo'ladi? Mana shu gapirayotganlar hammasini o'rganadi. Asosan menga kelgan shogirdlar, men to'g'risi bitta narsani men urg'u berib, hozir shogirdlaringiz ko'p, bilamiz. Bitta narsani urg'u berib aytish shu joyda, mana shu joyni nima qilib qo'yishim kerak. Men o'zimni ustoz deb hisoblamayman. Lekin shogirdlaringiz bor. Yetmagan mahal. Menimcha yetamanmi yo'qmi, uni ham bilmayman. Shogirdlaringiz bor. Ular meni ustoz deb hisoblaydi. Mayli, u meni bir qanaqadir e'tirof qilib nima qilsa, hech qanaqa nimam yo'q, e'tirozim yo'q. Lekin men seni ustoziyman, men sen bunaqa qilganman demaganman, demayman ham, deya olmasam ham kerak. Chunki men ustoz darajasiga hali yetdim ham demayman, yeta olmasam ham mumkin. Sababi men ustoz deb hisoblamayman, chunki o'zim hali ko'p narsani bilmayman. Juda ham ko'p narsani bilmayman. Men mana shu ijtimoiy tarmoqda faoliyat yurg'izib boshlaganimdan keyin men bildim. Hozir kundan kun kitob o'qiyman, boshqa qilaman, informatsiya qidiraman-da. Bildimki, hali ko'p narsani bilmas ekanman. Juda ko'p narsani bilmas ekanman. Aytmoqchiman, kelgan shogirdlarga, menga kelgan shogirdlarga talabim, ommatan aytaman, ichmasa chakmasa bo'ldi. Ichmasa chakmasa bo'ldi. Ichmasa chakmasa bo'ldi. Boshqasini tarbiya qilsa bo'ladi. Endi uni ham tarbiya qilsa bo'ladi, endi unga kuchimni yetkaza olmayman. Hop, sohaga kirmoqchi bo'lgan yoshlarga ustoz Rustam akam bilan birga 3 ta maslahatingiz. Meni maslahatim birinchisi, bu juda ham katta, o'zimga ham tegishli punktualnost bo'lish. Punktualnost degani hamma narsani aytildimi? Mana shu vaqtda boraman dedimi? Misol bora olmaydigan bo'lsa, vaqtida aytib qo'ysin. Kelsin vaqtida bajarsin. Men shu narsani birinchi o'ringa qo'yaman. Menga hozir mana direktimdan
mana kuni kecha bir 3tami 4tasini gaplashdim. Juma kuni abitdan keyin kelaman dedi, bittasi juma kuni falonchi kun kelaman dedi. Falonchi kun kelaman dedi. Birontasidan ham xabar yo'q. Boraman, ustoz meni ko'klarga ko'tarib, yozib, bo'ldi, rahmat, meni anaqa qildingiz dedi. Lekin xabar ham kelmadi. Men ularda bu anaqa chiqib gapirish emas. Nima yo'q. Gapirgan gapga amal yo'q. Yoki bir 2-3 soat oldin vaqtliroq men bora olmaydigan bo'lib qoldim. Zarani deydi-ku rus tilida. Oldindan xabar berib Oldindan aytib qo'yishmaydi. Ana o'shandan bilasiz u qanday insonligi. Ishonsa bo'ladi-ku yo'q. Ha, ya'ni uni usta qilsangiz, masalan men uni shogirdlik usta qilsam, ertaga menga mana shu nepunktualность bo'lganidan menga nadomat, nima deydi? Minus kelishi mumkin. Minus bo'ladi. Ishing zo'r ekan, lekin boyaga aytilgan vaqtda kelmayapsan deydi. Mana shu narsani men o'zim ham shunga amal qilaman. Ko'p ham o'zim vaqtda bajara olmay qolaman. Sababi kimnidir nimasiga bog'lanib qolib, shunaqa sipochkaga tushib qolamanda, bajara olmay qolaman. Keyin oxiri aytaman, uzr deyman, men bora olmas ekanman deyman. Keyin ko'pchilikka va'da bermay qo'ydim. Demak, bu holat o'zida ham kuzatilgan. Ha, o'zimga ham tegishli. Hozirgi yoshlarga aynan punktualnostga. Mana shu punktualnost degani vaqtida bajarishga, vaqtida qilishga. Ishchi sifatini vaqt o'tishi bilan to'g'rilab olar. Pul ham topadi. Boshqa narsani ham qiladi. Lekin vaqtida bajarish, vaqtda amal qilish qiyin ekan bu. O'zim ustimda shu ishlayapman, hozir yana ham amal qilaman. Imkon qadar biron joyga va'da beringman, aytaman, nima qilaman, borishga harakat qilaman, aka. Telefon qilaman borishimdan oldin deyman. U ham menga ishonib kutib o'tiradi-da. Qanaqadir ishimni voz kechadi. Bora olmasam u ishdan ham qoldi. Menga ham, unga ham hamma yoqqa zarar. U odam yana kimgadir kerak bo'lsa, u ham qolib ketdi-da. Bu jamiyatga zarar. O'shaning uchun bu yomonlangan-da. Bu boyagi yolg'onchilik bilan teng gap-da. Men shunga e'tibor qilaman. Buni ham zamirida o'sha ishni qo'yib yubormaslik, shu pulni qo'yib yubormaslik yotibdi-da. Ko'zi qiymay buni ham olib biladi o'zi, fizически o'zi 24 soat bo'lsa sutkada. Uni sutkasi 42 soat emas-ku. Uxlasa 8 soat. Kechasi bilan ishlay olmaydi. Robot emas. Bilib turibdi. Matematikaga to'g'ri kelmaydi, lekin 10 ta odam ishini olib qo'yadi mana. Mana malyarlardan shikoyat ko'p. Ovoladdi. 2 kun ko'rinish beradi, yo'q-da keyin. Ish bitmaydi, cho'zilib ketadi. Boshqa odam ham bir tishlab qo'ygan. Mana shu. Ko'zi qiymagan. Pul olishim kerak. Ko'proq bo'ladi. O'shani mana bu endi juda katta tema, lekin hozirgi kunda dolzarb temada. Juda dolzarb. Din tomonidan ham qoralangan, o'zi dunyoviy tomondan ham hech kim buni hamma jamiyatlarda ham bu yaxshi hisoblanmaydi-da. Ayniqsa g'arbda punktualnost yo'q odam sirazi chop boradi-da, u yo'lida kuchli. Kelmadimi firma? Ana ular o'zi shundan o'tib bo'lganda bu etaplardan. Charchagandan reytingiviy istoriyalari bor. Va qaraydi-da. Ya, yulduzchasi ikkitadan oshmay yotibdi, birdan chopiladi-da. Xuddi shunaqa. Punktualnost yo'q. Baribir punktualnost, mas'uliyat hamma ilmdan baland turadi-da o'zi mas'uliyat. Xitoyga borganda men e'tibor qildim. Mas'uliyat birinchi o'rinda turadi. Siz ham e'tibor qilgan bo'lsangiz kerak. 2 marta bordim, ko'p bormadimmi? Zavodlarga bordik. Ertalabdan bormadim-ku, lekin obed paytida kuzatdim men. Mana ishchilar o'tiribdi, stolda. Biri-biri bilan gaplashganini ko'rmadim. Ish paytida. Misol uchun, mana protsessda turibdi, konveyerda turibdi. Gaplashgandir. Mana bu instrumentni olib berib bor, uni qo'yib bor, ana ishga bog'liq bo'lgan narsa bilan gaplashgandir, lekin bizga o'xshab Instagram kirib, bir narsalar yo'q. Keyin obed paytida 12 dan 1 gacha obed deylik, 12 gacha ishlaydi, shu 12 da rovna to'xtaydi ish. 1 soat obedini qiladi, nima qilsa qiladi, rovna 1 da ish boshlanadi. Soat 5 da ish tugaydigan bo'lsa, o'sha 5 da ish tugaydi, ishxonadan chiqadi, o'sha metroga yoki avtobusga yoki umuman transport vositasiga o'tiradi. U transport vositalari xuddi shunaqa. Vaqti bilan keladi. Bo'lmasam 1,5 milliard aholisi bor. Bizda umuman o'zimiz soha mutaxassislarida shu narsani deyarli hayotim davomida bir 3-4 ta odamda ko'rdim. Bir demak bir 1000 ta odam ko'rgan bo'lsam, o'sha 4 ta 5 tasida ko'rdim. Foizga ham chiqmaydi-da. Qolganlarda yo'q. Ha, qolganlarda vaqtda amal qilish yo'q. Ayniqsa o'sha
qolganlari deganda o'zim ham shuncha kirib ketaman o'zi to'g'risi. To'g'ri, chunki ana 100 martadan 10 ta kelmay qolsangiz ham shu 90 tacha kirib ketaverasiz. Birinchi maslahatingiz ancha foydali bo'ldi hammaga. Endi ikkinchi maslahat bersanglar. Sohaga kirib kelayotgan shogirdlar uchun. Mas'uliyat to'g'ri aytdilar. Bu eng asosi mas'uliyat. Bu ilmdan ham baland turadi. Chunki bu bo'lmasa, buni ustiga narsa qurib bo'lmaydi-da. Fundament yo'q. Fundament sobit emas ekan, eng zo'r ilmni bering, turmaydi-da. Mas'uliyat eng birinchi o'rinda. Keyin nima deymiz? Ikkinchisi sabr albatta. Sabrli bo'lish kerak. Sabrni oldindan bilib olish kerakki, hozir mana shuni hech kim tushuntirmayapti, noto'g'ri tendensiya ketyapti-da. Ilm har doim mashaqqatli bo'lganda, hunar, sabr bilan yetishilgan. Unaqa oson emas, bunaqa bu ishlarni ko'pi tezda yo'qotadi o'zini anaqasini. Hozir ketayotgan har xil sohalar bor, vayinlar. Vaqtinchalik. Baribir insoniyat o'zini qaytadi anaqasiga, asliga. Sabr bilan erishilgan ilmga, hunarga bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Sabrli bo'lishini, sabr. Keyin o'zi eng bular birinchi, ikkinchi o'rinda bo'lsa, 0-o'rinni gapiraman. Buni esdan chiqib qolibdi. 0 deymiz endi, bu yoqqa o'tib olish uchun. 0-o'rinda inson hayotini, qarashini to'g'rilab olish kerak-da. Mana bunaqa pul uchun mana bu ishlarni qilsa iPhone olaman 17 emas. Birinchi bo'lib o'zi mana shu jamiyatga bitta bo'lsa ham g'ish qo'yib ketay, shu insoniyat foydasiga o'zi shunga o'zi asoslangan o'zi hayot ham. Bu mana yoshlar hamma qarashini o'zgartirib olsa, o'zi nimaga keldim-u, nimadir qilay, ishsiz o'chib ketavermay masalan. Keldi, tug'ildi, ovqat yedi, ichdi, o'lib ketaverganini boshqa anaqalar ham qilyapti-da. Joni borlar. Shu qarashni to'g'rilab olib, qanaqa sharafli bu yo'ldaligini bilib olsa, nur ustiga nur bo'ladi. O'sha ancha sabr ham qiladi. Shu oson, tez narsalardan chalg'ish kerak emaski, bu g'arbni anaqasida oson, tez ko'rsatyapti. Unaqa emas-da o'zi. Aslidan og'ib ketyapti. Oson emas, sabr bilan, mashaqqat bilan bo'ladi-da bu. Hunar ham, mana siz ham shu icebergga uchini ko'radi-yu hamma. Bilmaydi bu shuncha подписчикка erishgunizcha. Klientlar bekorga qilmagan, o'sha urug'larni 10 yil oldin ekib, sabr qilgansiz, endi telefoningizni topib, bir-biriga tavsiya qilib, ukra ham qilmoqchiman desa, mana bolaga qildirgan tiq etmay turibdi, 2000 nechinchi yil qilganman deb, mana o'sha bir-birini daraylab endi meva beryapti-da. Shunaqa. Shu sabr. Demak, ustozlaringizdan to'g'ri maslahat olgan ekansiz. Shu yo'ldan o'tgansiz-da mana. Birpasdan iPhone sotib olib, ertadan boshlab подписчиgingiz buncha bo'lib qolmagan-ku, klientingiz. Shunaqa. Shularni yoshlar mana yog'ini ko'rmayapti. Birdan shu iceberg tepasini ko'rish. Uni tez bo'ladi, unaqa bo'lmaydi. Bu g'arbni reklama o'zini Instagramda ko'p o'tirsa yaxshi-da ular. Trafik ketadi, reklamaga olib yotibdi pul, orada chiqadigan ular. Internet mana hammani qaram qilib, hozir birinchi o'rinda mana hozir o'zidan uyda ham shu. Hamma yoqda shu. Un kam qoldimi ekan, uni hech kim ishi yo'q-da. 31-chi internetga to'lab qo'ying deydi. Hamma birdan pul topiladi unga. Tashashib bo'lsa ham yoqiladi-da. Qarang, qay darajaga bu internet nonni o'ylayotgani yo'q, shakari qolmaganidan parvo qilmayapti. Trafik qolmasa agar internet ertasi kuni o'chib qolsa, Wi-Fi. Hozir puli yo'q edi, menda 50 ming bor, menda 100 ming bor, o'rtaga tashab pul to'lanyapti-da. Ana maqsadiga erishdi ular. Shuning uchun o'zi bo'lyapti bu ishlar. Yurish kerak, ustoz topib, etagidan ushlab, ish tepasiga borib, qo'lamchi sud qilish kerak-da. Xuddi shunday. Mana men o'zim Botir xo'jadan ko'p so'rayman. Praktikalari baland-da. 10 yil rest ishlaganlar.
teoriyani zo'r, fizikalarni zo'r bilganim bilan men real razvedeniyetllarni kamroq tortganman-da baribir. Praktika kamroq. Ha, qo'lim Tajriba. bilan ushlamagan narsalar ko'p-da. Hmm. Bu ham o'rni bor-da buni. Shu praktika bilan teoriyani samolyotni ikkita qanotiga o'xshataman. Ikkalovisiz ham uchmaydi samolyot. Shunday. Men Ikkalasi ham qanotini bo'lishi katta qilib, 20 metrlik qanot yasang, bitta bo'lsa uchmaydi-ku. Qulab tushadi. Qulaydi, u qulashga mahkumda, anaqa propeller bo'lib. Ucha olmaydi ham o'zi menimcha. Albatta ikkalovi kerak. Xuddi shunday. Baravar kerak. Praktikani so'rab o'rganganman masalan. O'shanga borish, bu nima degani? Borish kerak tepasiga. Faqat onlayn ham ketaversin, lekin ishni tepasiga borib kulitchi ushlab chusut qilish ham kerak edi ishni. Buni ham effekti boshqa. Ustoz kerak yaxshi. Avvalo duodan boshlash kerak o'zi. Ko'proq baribir bu Xudoning qo'lidagi ishlar o'zi. Tegini so'rasa. Menda bitta masala bor-da. Hozir o'sha ustozni urug'ini ustozga berdik-ku. Lekin ayrim ustozman degan ustozlik qilganlarni ham ko'rdim-da. Men ularga o'sha negativ bildiradigan darajada ekan. Masalan, shu montajga bittasi o'g'lini beribdi bir ustaga. Shogird qilib bergan o'g'lini. U usta, endi men yuzma-yuz gaplashmadim. Unaqa holatlarni ham ko'rdim-da. Ko'rdim degani qanaqa? Bir guruch kurmaksiz bo'lmaydi, orasida chiqib qoladi bitta-bitta deydi. Ustozlik Yo'q, to'g'ri aytyapsiz. Bab bo'ladi. Faqat mehnatdan foydalangan, boyga Bolani ishlatgan, rosa ishlatgan. Keyin pul berilmagan ekan. Pul bermabdi. Ovqatni ham chala bergan. Keyin bu holat oylab davom etgan. Keyin bu otasi bilgan, otasi xullas yo'q unaqa degan, pul ham bermay, hech narsa bo'lmay, ozgina boyga otasini jahli chiqib, demak, tushunmovchilik yuzaga kelgan. Aytmoqchimanki, bunaqa holatlar ham bo'ladi. Ya'ni sinov deganingizga faqat shu ovqat bermasdan yoki nimadir qilmasdan tinmay boyga u ham jonda masalan. O'sha sinovni tushunadigan darajaga olib borganda sinov berish kerakmi deb o'ylab qolaman-da, menimcha. Sinovligini tushunadigan darajada bo'lganda sinov berish kerakmi deb o'ylayman. Yoki bo'lmasam shu otasi bilan ilgari eskilarda gapimiz bo'lardi. Eti saniki, suyagi meniki degan gap bo'lardi. Ya'ni nima qilsang ham mana shuni bir mutaxassis qilib bergan menga. Urasanmi, tepasanmi, so'kasanmi, nima qilsang ham mutaxassis qilib bergan. Et saniki, suyag meniki. Ya'ni men davomchi bo'ladi degan shunaqa qoidalar bo'lgan. Lekin o'sha nimalar ham ustozlar ham yaxshi ustoz ko'rganidan o'sha ustozdan olgan metod bilan shogird tarbiyalagan. U shogirdni ham shogird tarbiyalab o'sha silsila davom etmoqda. Endi boyagidagi men aytgan misoldagi ustozlar qandaydir paydo bo'lib qolganda. Yoki chala ta'lim olib ustoz bo'lib olgan. Pulga qiziqqan shogirdlar. Ha, menimcha shunaqalar ham bor. Shunaqa holatlarni ham e'tiborga olib qo'yishimiz kerak. To'g'ri aytdingiz, ha. Buni aytib qo'yishimiz kerak. Sababi hozir faqat ustoz deyversak, Faqat ustoz hozir ko'tarilib ketdi-da, hamma ayb shogirdda. xuddi shunday Yo'q, mana bunaqa ustozlar ham chiqib qoladi. oxirgi payt nafaqat chiqib qoladi, ko'paydi ham ular ham, afsuski. Yomon qovun urug' tez ko'payadi deganda ya. Yo'q, Demak, sohaga kirib kelayotgan yosh elektriklarga 3-maslahat menimcha yaxshi ustoz topish. Tekshirtirish kerak. O'sha masalan, men sizni ustoz demoqchimanmi? O'zi aslida nima ilgari ota, masalan, o'g'limni sizni men kuzatdim, bildim, elektrik yaxshisiz, ishlaringizni kuzatdim. Olib bordim, meni o'g'limni boyadagi gap. Suyagi meniki, eti sizniki. Qilib bering deyman. Endi shu darajaga borgunicha men ota bo'lsam, sizni ustozingizni bir surishtirishim kerak. Ustozini bir surishtirib qo'yishim kerak. Silsilasini. Balkim qochgandir ustozdan. Ha. Dordan qochgan deydi-yu. Masalan, hozir umuman bizning sohaga oid bo'lmagan oshpazlar, osh qiladiganlar. Chunki bu oshpazga menimcha Toshkent shahrida bir 4 million aholi bo'ladigan bo'lsa, bir 3 million murojaat qilgan bo'lsa kerak. 2 million aytaylik, 50% erkaklar. Sababi marosim qiladi, osh berishlar kamayib ketdi, hozir to'y qiladi, oshpaz qidiradi. Hamma oshpaz chaqirib kela olmayapti-ku. Kimdir tavsiya qiladi, palonchi bor deydi. Ha, palonchi deydi, Abdurahmon oshpazni, demak shogirdi deydi. O'shani duo olgan deydi.
to'n kiygizgan, endi urflarni qilgan deydi. Keyin demak duo olgan bo'lsa, demak shu kelgan bo'lsa, demak bu parod qilmaganmi deydi. Oshib, kuydirib yubormaganmi, tuzi kammi, nimadir qilmaganmi deydi, bo'ldi deydi. Keyin o'sha narsani bilib, keyin o'g'lini olib boradi. Dabdurustdan Instagramda chiqib qolsa bo'ldi, shunga berib yubormasda. O'sha joylarga e'tibor qilinsa, boyaga ustoz shogird an'anasi to'g'ri davom etadi deb o'ylayman. Agarda o'sha joylarga e'tibor qilinmasa, boyadagi Instagramda chiqib, mana men uy oldim, mashina oldim, mana shuni orqasidan bir narsa qildim desa, u boyaga pulga o'ch bo'lib turgan bo'lsa, darrov uni olib kelsa-da, buni bu yoqdagi qadriyati buzuq bo'lsa, buni o'g'li ham xuddi shunday bo'ladi. Xuddi shunaqa ketadi. Bu nima oladi boshqa? Shu borini shundan oladi. Yo, men yaxshi bo'lib ketgan odamni ko'rmadim-da. Ustozi yomon edi, bu zo'r bo'lib ketdi degan odam, menimcha hech kim eshitmagan bo'lsa kerak. Ustozlar ham oppo emas, to'g'ri. Ko'pi o'zini maqomini suiiste'mol qilib, bir o'ta arzon ishchi kuchi, tekin ishchidek qilib yurganlari bor, masalan, ilm o'rgatmay. O'rgatadi, yuzaki kulchovoy joylarni ushlab turadi o'zida. Qancha umri umid qilib 2-3 yillab yuradi-da. U ham uylanadigan payti bir nimani umid jon etganingizdek. Bunaqa holatlar ham afsuski bor, uchrayapti. O'shanga o'sha so'rash kerak ekanda, shajarasi kerak. Kimdan, qanday? Xo'p, Rustam aka, Ulug'bek aka, bugungi suhbatdan tomoshabin bitta fikr olish kerak bo'lsa, u qaysi fikr bo'ladi? Mana shuncha suhbatdan. Qat'iyatlik. Ya'ni eng asosiy nuqta bu suhbatdan ham umuman hayotda punktualnost olsin. Mana shu. Vaqtiga amal qilsa, hamma narsa bo'ladi. Shuni olsin. Ulug'bek aka, fikringiz? Soha ko'ringandan ko'ra murakkabroq, ko'ringandan ko'ra ancha keng, Jiddiyroq. sabr talab qiladi, vaqt talab qiladi. Shuni menimcha oldi deb o'ylayman ko'ruvchilar. Oldi deb o'ylaysiz. Keyingi sonlarda qaysi mavzularni ko'tarishimiz kerak deb o'ylaysiz? Qaysi mavzu sal chuqurroq kirishamiz, bundan buyog'iga chuqurroq kirishamiz. Kuzatishda davom etsin deyman. Endi keyingi mavzularda mana shu energetika tizimida ko'riladigan xatoliklarni asosan bo'layotgan jarayonlarni, kerak bo'lsa elektr toki qanday ishlab chiqariladi, qanaqa yo'llardan elektr toki olinadi, shularga boshidan urg'u berishni boshlaymiz, imkoniyat bo'lsa. Ya'ni umuman bu sohaga oid bo'lmagan yoshlar ko'rib qiziqish boshlansa, davomiy kuzatsa va shuni oqibatida bir biz kutilmagan, biz bilmagan kelajak bir 20-30 yilda o'sha yaxshi zo'r mutaxassis bo'lib ketsa, shunga bir qanaqadir hissa qo'shsak manfaatdor bo'lardi. Bugungi suhbatimizda elektrik, energetik muhandis, ularning bir-biridan farqlari, qaysi kasbda qaysi xatolarni qilmaslik kerak, qaysi joyda nima qilish kerak, hammasini imkon qadar to'liq tushuntirib berdik degan umiddamiz. Barchalarga berilgan ma'lumotlar foydali bo'lgan bo'lsa, xursandmiz. Bu ustaxona loyihasining birinchi soni edi. Oldinda rejali amaliy tajribalarimiz, xudo xolasa, keyingi suhbatlarimiz juda ham ko'p. Ustaxona ilm va amaliyot bir joyda.